Assalomu alaykum aziz futbol ishqibozlari. Assist video podkastining navbatdagi soni yana efirda. Bu safar yana Qahramon Aslanov bilan birgalikda jahon futbolida ro'y berayotgan voqealarni yoki kelajakda bo'ladigan hodisalarni o'zimizcha tahlil qilishga urinib ko'ramiz. Bugungi mavzuimiz sal boshqacharoq bo'ldi, chunki hali uzilib qoldi. Biror bir chempionatni to'liq hozir tafsilotiga o'tib ketadigan bo'lsak, Angliya haqida uzoq gaplashishimizga to'g'ri keladi. Angliya klublari bor, o'zi 5-6 ta asosiy gaplashish mumkin bo'lgan klublar. Shuningdek, Ispaniyada 2-3 klub, Italiyada 1-2 klub va Bavariya hamda PSJ jamoalari haqida gaplashsak, maqsadga muvofiq bo'lardi. Ya'ni ushbu jamoalar hozirda har xil holatda turibdi-da. Ya'ni bittasi, masalan, Manchester City'ni oladigan bo'lsak, hali planlari aniq-tiniq ko'rinib turgan narsa Chempionlar Ligasi finaldan oldin turibdi. Ba'zi jamoalar esa bir yo'lga tushib olgan, United misolda oladigan bo'lsak, yoki salgina oldinlagan va aniq planlarga ega bo'lgan Arsenalni ko'rishimiz mumkin. Hammasini bitta-bitta o'sha Angliya Premier Ligasidan boshlab turib, qanaqadir timing olib turib tahlil qilganmiz. Menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi. Shuni kelishdik Qahramon bilan. Angliyadan boshlaymiz. Angliya qulayroq, keyinchalik bu tomonlarga o'tamiz. Angliya Premier Ligasining mavsum poyoniga yetdi. Oldingi assistlarda gapirganimizdek, baribir Arsenal imkoniyatni boy berdi. Manchester City g'olibligini qo'lga kiritdi. Va o'z-o'zidan mamlakat chempioni xususida gapni boshlashimiz kerak. Ya'ni Qahramon, Manchester City'nin ishlari haddan tashqari idealdek ko'rinyapti. Mana shu ideallik keyingi mavsumda. Endi biz Guardiolani o'rganib qolganmiz-u, Guardiola qayerdadir nimadir to'g'irlab turib, o'ziga o'zi bir motivatsiya olib turib rivojlanish kerak. Hozir mana shu cho'qqiga chiqib qolgandek bo'lyapti. Bunaqa davr hech kuzatilmagan va kuzatilgan bo'lsa ham ketgan. Barselona misolida oladigan bo'lsak, Bavariya misolida ham, Bavariya Chempionlar Ligasini olmagan bo'lsa ham, esimda o'sha 3-chi yillar mutlaq gigimon bo'lib ketgan, mutlaq o'yin tomonlama Germaniya futbolining o'zgarishiga sabab bo'lgandi. Shu tomondan keyingi mavsumini qanaqa ko'ryapsiz? City. City'ni endi ideal mavsum dedingiz-ku, agar natija tomon o'sha natija emas, o'zi umuman hamma narsa. Agar o'yin bo'yicha oladigan bo'lsa, masalan, o'yin sifati ko'rsatilayotganda sifati, masalan, oldingi City'dan, City'lardan u qadar misol uchun masalan, treble nimasida turibdi-ku tarixiy. Agar misol Interda yutadigan bo'lsa, 3 ta kubokni olib, treblega erishadi. Bu Angliya jamoalari ichida 2-chi bo'lib, ya'ni City o'zining tarixida bo'lmagan. Lekin agar boshqa mavsumlar bilan agar shunaqa solishsa, qandaydir bir cho'qqi, bir pikka chiqib, endi qaytish kerak bo'lganda bir qanaqadir darajada ko'rinadi-yu, bu natija bilan agar o'yin sifatida oladigan bo'lsak, menimcha o'sha oldingi City o'sha Liverpool bilan chempionlar chempionlik uchun kurashgan City, undan oldin haligi 100 ochko to'plagan City, menimcha u tomonlardan uncha farq yo'q bo'lsa kerak. Chunki aytmoqchimanki, masalan, Guardiola o'zi aytganingizdek qaysidir bir yo'lga chiqib, o'shanga yetib keldi deya olmaymiz-da, chunki har safar u yangi narsa o'ylab topadi va o'sha narsani nimaga olib chiqadi? O'sha mukammallikka mavsum oxirida olib chiqadi. Misol 2 yil oldin hali De Bruyne travma olganda hali Gundoganga yangi rol o'ylab topgan, undan oldin bir 3 ta himoyachilik variantni o'ylab topib davom ettirgan. O'sha haligi vaziyat taqozo qilganda bo'lganda bu ishlar. Bu o'zi taqozo ham bo'lmasa kerak, ko'pincha u Guardiolani o'zini o'zi o'ylab topadi. Haligi davom etish uchun o'sha ideyalar, futbolchilar zerikib qolmaslik tomonidan shu narsani o'zi ham misol uchun hamma narsa oson bo'lib qolsa, bir nimani qiyinlashtirish nimasi bo'lsa kerak. Chunki ko'p jamoalarda men haligi Real Chempionlar Ligasini yutgan qaysidir yili yozgandimda, Vaskes chap qanotda himoyada o'ynagan o'shanda, ya'ni agar bir har bitta chiziqqa yetarli o'sha o'yinchilarni olib kelib, bir ideal mukammal tarkibni qurib, biror narsani yutiladigan bo'lsa, o'zi keyingi yili bu jamoani o'zgartirishga to'g'ri keladi-da, butunlay tubdan. Ko'p misol uzoq muddat o'sha cho'qqida turgan komandalarga qarasangiz, o'sha Fergusonni Manchesterda ham doim kamchilik bo'lardi, haligi o'rtada
yarim himoyachi kerak bo'lardi yo'q, o'ng qanotda hujumchi. Yo'q, bu menimcha o'zi bir kamchilik bo'lmaydi. Ko'proq narigi qanotlarni ideallashtirishini hisobiga qaysidir balki misol uchun davom ettirish uchun qanaqadir takomillashishga davom etish uchun qanaqadir ehtiyoj yo ochiq vali vakansiya deydi-ku. Shu narsa demak, mana bu jamoa mana bu bilan yana kuchaysa bo'ladi degan narsa doim bo'lish kerak bo'lsa kerak-da. Misol aynan mana shu masalada Manchester City hozir cho'qqida deb o'ylayman. Hozirgi aytgan so'z bor, yana nima bilan kuchayishi mumkin degan narsada kelyapman-da. Bu natijada ham biz o'yin tomonlamaymiz. Chunki 2 yil oldingi Man City'ni ko'rsatkichlari hozir raqamlarda bilmayman, ustun bo'lishi mumkin, qo'shilaman. Lekin hozirgi Manchester City shunaqaki Real'dan bir cho'qim olganga o'xshaydi. Liverpool'dan bir cho'qim zo'r, prime Liverpool'ni bir xislatlari bor, o'shalardan olib turib shu bilan mukammallashgan demoqchiman-da men. Ya'ni oldin yetishmagan jihatlari bo'lgan, Chempionlar Ligasini yutolmagan yillari misol uchun qaysidir frontda kurashganda yoki o'zi bilan hali Guardiolani tortishuvlarida hamma narsasida shu bu yilga o'zini tutishi deyam keladigan bo'lsak, u Ancelottilashtirdik-ku ko'proq bitta tarkibni o'zgartirmasdan tushiraverish. Men shuni e'tiborga olib aytayapman-da, boshqalarni yutuqli jihatlarini olib turib Man City go'yoki mayli bundan ham cho'qqisi bordir, hozir bilmayman, keyingi yil uni ham ko'rsatib berar agar davom etgan. Lekin oldingi City'larda mana shunisi bilan men farqli City'ni ko'ryapman, ko'proq aqlli City'ni ko'ryapman-da. Oldinlari baribir boshini devorga uraveradigan, lekin juda kuchli City bo'lsa ham boshini keraksiz devorga ko'p uradigan City gavdalanardi. Hozir o'sha devorga urmaydi, kerakli nuqtaga uryapti. Masalan, urgan joyda eshikni ochyapti. Endi buni o'sha yaqqol sababi ham bor, Holandni kelishi. Misol o'yinni baribir ozgina bo'lsa ham soddalashtirdi-da. Ya'ni o'sha hamma daqangi o'ynaydigan bo'ldi. Oldinda hujumchi bor. Unga o'sha yetarli pas berilsa, golga aylanyapti. Haligi ilgarigi bir murakkablik yo'q. Haligi 2 yil oldingi finalda sizda bo'lsa hujumchi yo'q. Rodri birdaniga tushmaganda har o'yinda o'ynaydigan asosiy figuralardan biri. Aynan final uchun bir narsa o'ylab topgan. Endi bu hozir Guardiola misol shu har xil narsa o'ylab topishdan ko'ra o'sha natijani birinchi o'ringa qo'yayotgani, balki o'sha jamoadagi qandaydir bosimni olib o'sha yangi qadamni qo'yish uchun bo'lishi mumkin. Men o'ylamayman misol uchun u murabbiy sifatida o'zi o'ylagan qanaqadir bir rejadan teskari ketib ham g'alaba qozonib qo'ysa bundan xursand bo'lib ko'ngli to'yadigan murabbiy, biz uni taniymiz-ku, unaqa murabbiy bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Ya'ni misol o'sha qarshi hujumda yoki o'sha o'yini chiqmay qaysidir narsalar o'xshamasdan o'sha Interni yutgan taqdirda ham endi treble natija bo'yicha xursand bo'lar, lekin bir narsalar topib o'zini nima qiladi deb o'ylayman. Haligi nima deydi, o'zidan ko'ngli to'lmaydi. Bu boshqa jamoalarda o'sha tarkibda ko'rinsa bu narsa, haligi o'sha qanot himoyachisi yetishmaydi yo hujumchi yetishmaydi degan narsalar boshqa jamoalarda yaqqol ko'rilsa, Guardiola City ming mukammal ko'ringani bilan u ham baribir qanaqadir bir nimaga intildi hozir Ilkaygun degan ketishi mumkin. Ha, agar konkret gapiriladigan bo'lsa shu tomonga o'taylik. Mayli, baribir chiqadi ertaga muammolar. Ilkaygun degan bilan Bernardo Silva'ni masalasi noaniq bo'lib turibdi. Baribir agar ular ketadigan bo'lsa, bittasi ketadigan bo'lsa ham baribir futbolchi kerak, o'sha markazga o'yinchi kerak va menimcha qanot nimalari, himoyachilar. Chunki hozir 5tami 6ta himoyachisi bor, hammasi markaziy himoyachida. Walker ham qanot o'yinchi bo'lib sifatida tanisak ham u o'zi yoshi o'tdi, 30dan 33ga kirdi va ko'p o'yinlarda Angliya terma jamoasida ham 3talik nimada 3-chi markaziy himoyachi bo'lib o'ynadi. Ko'proq u hozir o'zining tezligi nimasi bilan doimiy, agar misol uchun bitta o'yinda emas, mavsum davomida agar unga ishonadigan bo'lsa, o'sha qanotni to'liq o'sha Kanselo yoki Zinchenko sifat haligi ham hujumda ham himoyada yopib bera olmasa kerak. Shuning uchun endi Kanseloni ketishi o'sha qishda u kutilmagan bir anaqa bir u futbol emas, boshqa sabablar nima bo'ldi-yu. Endi baribir hozir zamonaviy futbolda o'yinni dominantli qilish uchun, boshqarish uchun
qanot nimalari qo'shilishi kerak bu yil. Keyin o'zi bu yil ko'pchilik Manchester City ko'p pul sarflagan, hali zaxira imkoniyati zo'r degani bilan statistika ham chiqdi-yu, bir bor yo'g'i. Hali muhim o'yinlarda 18 ta futbolchi o'ynagan ekan-ku. Baribir bu bir yilda muvaffaqiyat keltirishi mumkin, lekin keyingi yilda masalan jarohatlar girdobiga tushib qoladigan bo'lsa, bir bo'ladi-yu o'zi 2 yil oldi. O'shanda pand berib qolishi mumkin-da. Men o'sha kubok o'yinlarida finalda Artegani tushirganda qoyil qoldim-da Pepga. Ya'ni uni asosiy maqsadi, asosiy tarkib futbolchilarini hali tonusda ushlab turish uchun zaxira futbolchilarini ham teng qilib turadi. O'zi bitta chiziq qolgandi-da. O'sha darvoza bor edi. Ederson hamda ikkinchi darvoza bilan o'rtasida men uchun katta farq bordek tuyulardi. Lekin Artega misol uchun United bilan o'yinda asosiy ishni qilganlardan biri bo'ldi-da. To'pni aniq Holland'ga o'sha dastlabki gol kiritilganda o'yinni burib yubordi o'sha narsa. Ya'ni xuddi Ederson qilgan ishni balkim hatto sifatli tarzda ham amalga oshirib berdi-da. U yerda ishlanma bor endi. Har doim ham o'xshayvermaydi-yu. United unga tayyor emas ekan-u. O'sha paytda shuni ko'rdim-da, qoyil dedim. Gap faqat o'sha golda emas, misol ikkov darvozabon ham o'sha final kuni misol bir ortiqcha katta seyflar qilmadi-ku. De Xea bitta ikkita bo'ldi. Bunda penaltini to'salmadi. Ya'ni bu darvozabonlikdagi farq faqat seyflarda ko'rinmadi-da. O'yinni tashkil qilishda juda katta uzatmadi. Razinsa ko'rindi. Chunki misol to'p De Xeaga kelganda 50% yo'qotishga aylanyapti. City buni o'zi o'sha to'pni nazorat qilishdagi farqni juda naqa qo'yaradi-da. Ko'rsatib yuboradi. Balki shu o'yinni ko'rib ham haliga qatiylashgan bo'lishi mumkin United'dagi darvozabon nimasi. O'sha haliga qanot himoyachilar deganda yana to'ldirish uchun masalan Pepni ham o'zi har qanday o'sha to'p nazoratiga pressingga asoslangan har qanday jamoa ham Liverpool ham haliga hujum chizig'ida zonalarda raqibga nisbatan ko'proq o'yinchi hosil qilish yordamida vaziyatlar yaratadi-yu. Endi biz bu yil Holland nimasi Holland fishkasi ishladi. Bir kishi borib ham urib kelardi. Lekin bu narsa misol yangi yilda jamoalar moslashadi, Hollandga nisbatan boshqacha o'ynashni boshlashadi. Shunaqa holatlarda baribir oldingi chiziqda o'sha hujumga kerak bo'lganda yotib oladigan himoyachilar kerak bo'ladi-da o'sha Liverpooldagi ikki qanot o'yinchilariga o'xshagan. Bu agar bu siz biz o'sha Ake ham Akanji ham Stones boshqalar qanotda o'ynagani bilan bular o'sha raqib maydonida yotib olib doimiy xavf solib turadigan o'yinchilar emas. Shu tomondan asosiy o'sha qarash kerak bo'lgan chiziqlar endi Lewis bor, yana bir ikkita o'yinchilar sinab ko'ryapti-yu. Asos Guardiola u yoshlar bilan ko'p nima qilishdi, nima qiladigan trener emas haliga. Baribir chetga qaraganda o'zinikilaridan yaxshiroqlarini ko'ra oladi. Ha, o'shani olib qo'ya qoladi. Vaqti yo'q. Uni misol uchun hali Leipzigga ketgan o'yinchisi bordi-yu. Qanotda Angelino. Uni ham misol uchun jinni olib yurdi, ko'p bosh xotir o'tirmaydi. Endi pulni ham misol uchun oxirgi 1-2 yilda unaqa katta summa saflagan yo'q, saflash imkoniyati bor. Xo'p, Manchester City tushunarli. Endi ikkinchi jamoa sifatida kimni aytishga ham odam til bormayapti. Misol uchun umumiy so'nggi yillarda Liverpool. So'nggi yillarni oladigan bo'lsak, Liverpooldan davom ettirib ketishimiz kerakdi. Lekin endi turnir jadvalidan gap chiqadigan bo'lsak, barcha chempionlik uchun uzoq vaqt kurash olib borgan, kurashmas birinchi o'rinda turgan, rekord qayd etgan Arsenalga o'tadigan bo'lsak, bu qiziq mavzu. Arsenalniki boshqalardan farq qilar ekan o'ylab qarasam. Arsenalga o'zi kimlar kelib qo'shilish kerak? Ya'ni ruhiy tomoni bo'ldi-yu baribir jamoada. Masalan, Jaka ketyapti, to'g'rimi? Masalan, Jaka jamoadagi eng oxirgi yillardagi haligi natija uchun ham, keyin jamoani boshqa futbolchilar tashlab yuborganda tirik qolishi mumkin bo'lgan futbolchilardan gavdalanib qoldi-da mening nazarimda. Bo'lmasa qanaqa tipaj bo'lib ketgandi, qanaqa futbolchi bo'lib ketgandi muxlislar bilan urushib. Shular ketyapti. Endi Arteta hozir ko'proq nimaga e'tibor qaradi? Endi Pepniki aniq bu qanotlarda yoki aniq tiniq futbolga oid masalalarda Artetada boshqa mavzu hozir bo'rtib chiqib turibdi-da. Boshqa murabbiylarda u narsa yo'q. Hamma yo ruhiy tomoniga e'tibor qaratadi, Chelsea'ga kelib turib, ya'ni yig'ib olishda 1-2 yil oladi. Manchester Unitedniki ham faqat mancha faqat maydon bo'ldi, maydondagi ishni ham to'g'rilasa bo'ldi. Lekin Arsenalda ikki barobar yuk
yüklənib qoyandaydı. Öz mavsum haligi rəng-bərəng bolğanlığı üçün, yarma bunaqa, yarma bunaqa bolğanlığı üçün sizə bir şaq tuyulubdımı? Yəni köproq iş qilish kerakdi. Endi artıq ondan özü nima tələb qılınadı keyingi mavsum? Mən şu muhim şu mənimcə şu Arsenalın tələbi var-ku, yəni bu aniq masalan o'tgan mavsum o'zini darajasidan yuqori sakradi baribir. Haqiqatan undan kuchli jamoalar masalan bo'lmasligi mumkin. Liverpool pasayishi, Chelsea'ni pasayishi. Arsenal baribir bosh baland sakradi. Bu degani ya'ni bu yil 2-chi o'rinni oldi, ya'ni yil birga kurashadi degan narsa hali aniq emasdi. Shunaqa holatda bundan ham foydasiga ishlash mumkin, ham zarariga ishlash mumkin. Misol mana o'tgan yili 2-chi o'rinni oldi, 1-chi o'rinda ancha payt turdi degan narsa o'ziga bo'lgan ishonch jamoani yana ham o'sha yuqorida ushlab turib, haligi o'ziga ishonch yoki raqiblarni munosabatidan kelib chiqib kuchli ushlab turishi mumkin. Ikkinchi tomondan 3-chi, 4-chi o'rinlarda borish qanaqadir u qadar pozitivni bermaydi. Endi masalan, uni oldingi yili 4-chi o'ringa kurash bir katta voqea bo'lgan, Arsenal muxlislari shunga nima qilishgan, oxiri 4-chi o'rin uchun hali Tottenham bilan kurashlar bo'lgan. Hozir bu yil shu narsa takrorlanadigan bo'lsa, pozitiv emas, haligi salbiy orqaga yurish sifatida baholanadi. Lekin aslida, misol uchun, menimcha bu yil ham o'sha 4-likka yo 3-chi o'rinni olish, endi balki o'sha chempionlik uchun kurashish ham mumkin. Mana shu o'sha tepada qolish, misol uchun, Liverpool baribir kuchayadi, Chelsea kuchayishi mumkin, Newcastle United bor. Oldingiga nisbatan o'sha kuchayadigan raqiblar ichida ham yana o'sha darajani saqlab qolish o'zi katta, shuni o'zi ham masana oldingi qadam bo'lishi mumkin. Haligi yer orqaga ketib turganda joyida turishi ham nima bo'ladi-ku, shunga o'xshagan shu tomondan o'sha mavsumni boshi bab qiziq bo'ladi Arsenal haligi noldan yana bir ko'rish. Misol tepaga chiqib olgandan keyin qanaqadir bir anaqa bo'ladi, ko'tarinkilik bo'ladi. Shuni hisobiga ham qancha o'ylar yutishi mumkin, lekin yana noldan boshlaganda yana o'sha o'tgan yilgi o'sha yaxshi nimani davom ettirishi katta qadam bo'ladi. Misol uchun bu yil baribir Arsenal chempionlik uchun kurash olib borganini asosiy sababi sifatida va Chelsea bilan Liverpoolni spadi ham inqiroz ham aytiladi-yu, keyingi yil Chelsea hamda Liverpool yaxshi ishtirok etganda ham misol uchun 3-chi o'rinni olishi bu yilgi 2-chi o'rinni olishdan teparoqda o'zi o'ylab qarasa. Aslida shunaqa. Chunki haqiqiy kurashlar ichida borgan bo'ladi o'sha 3-chi. Endi men 3-chi o'rinni tilamayapman hozir misol uchun Arsenal muxlislarida o'tishi mumkin. O'sha gap qo'shilib chempionlik uchun kurashsin, yana shuni saqlab qolsa. Lekin bu o'sha taqozosi bilan bo'ldi-da, biz ko'rdik-ku qanaqa bo'ldi. Misol uchun xuddi shunaqa qilib Leicester chempion bo'lib ketgandi-da qaysidir yili. Keyin ma'lum bo'lgan. Juda Leicester bo'lmasa ham, misol hozir hozirgi o'shanda Leicesterga Manchester City chiqmoqdi-da, shunaqa Manchester City. Hozirgi masalan transfer oynasi boshlanyapti-yu, mish-mishlar haqida nimalar eshityapmiz-u. Shunda ham o'zi masalan Cityga endi keyingi qadamni qo'yib Cityga nima deydi, haligi viza tashlaydigan nimani eshitmayapmiz-da. Misol uchun Declan Rice haqida bo'lyapti nimalar. Endi himoyachi olish mumkin, Casedo haqida bo'lyapti. Bu futbolchilar ham o'zi Arsenalga o'tishini o'zi sakrash bo'ladi ular uchun. O'zi Arsenal daraja, o'tgan yilgi Arsenal darajasida o'ynash ham ular uchun yutuq bo'ladi. Qanaqadir bir katta transferlar bilan o'sha Cityga anaqa tashlaydigan misol Barsa, Real o'shalarni bir qaysidir o'yinchi, bir yulduz futbolchi Mbappe misol uchun-da, endi Neymar unaqa narsalarni eshitmaganimizdan keyin endi baribir o'sha o'tgan yilgi darajani ushlab turish ham katta nima bo'lsa kerak aslida. Buning ustiga Chempionlar Ligasida ham o'ynaydi. Bu ancha yillardan keyin jamoaga boshqacha ham ta'sir o'tkazishi mumkin. O'tgan yil Yevrokuboklarda deyarli. Endi misol yillik Yevropa Ligasi bor, lekin ikkinchi sostav tushirish mumkin. Bunda unaqa emas. Bunda endi haftada ikkita o'yin baribir. Va isbotlashi kerak bo'lgan narsalar ham bo'ladi. Bari Yevrokuboklar boshqacharoq haligi ikkinchi yo'nalishda nimadir beradi-yu, tosh tashlab turadi taroziga. Endi birinchi o'shadan kelib chiqsak ham, o'zi birinchi qiladigan ishi baribir o'sha tarkibni kengaytirish bo'lsa kerak, Artetadan misol to'ldirish deydi. Baribir lider futbolchi kerak-da tabiatan. Men misol uchun hozir Holland olib kelinganiga, misol uchun Manchester Cityning ichkarisida ham hali
bazı futbolchilardagi liderlik xususiyatlari o'tgan yillarga qaraganda yaxshiroq deb yuryapti-da. Masalan, ilk ayni o'zida ham, hatto birni anaqada ham, KDB'da ham-da. Masalan, oldingidek bunaqa 3 ta, 4 ta muhim uchrashuvlarda asosiy gollarni urib tashlamaganda, birinchi gollarni urib tashlayapti, hal qilib tashlayapti. Oldin zo'r bo'lgan, o'zgarmagandek, lekin Benzema o'zgardi, Ronaldo ketgandan keyin mutlaq lider. O'shanaqa KDB paydo bo'lganda, shuning uchun ham shu uyg'otib yuboradigan, qo'zg'ab yuboradigan avvalambor Mikel Arteta o'zini ustida ham ko'p ishlash kerak. Hali o'zini o'zi yengib olish kerak. Chunki oxirgi mavsum, oxirgi natijalar min jarohat yoki Saliba boshqa narsa degan bilan ko'proq Arteta'ning mag'lubiyatlari bo'ldi. Ya'ni shaxsiy mag'lubiyatlari bo'ladi-yu, jamoaga ta'sir qiladigan, murabbiyning ko'zidan o'qib olinadigan natijalar, masalan, Pep bilan jangi boshqasi. Uchinchisiga o'tamiz, bu Manchester United. Unitedniki osonroq tahlil qilinadi. Chunki qaytanga Arsenalga qaraganda bali balandparvoz transferlarda Manchester United chiqib qoladi-da, buni qaradi. Radarlarga tushib turadi. Neymar misol uchun qaydadir chiqib qoladi yoki deylik Messiga qarab o'tmasdan oldin hazillashib bo'lsa ham Manchester Uniteddan bir taklif bildirilyapti degan insaytlar chiqishi mumkin-da. Bu yil qanaqa ko'ramiz Manchester Unitedni? Buniki ham juda ham qiziq, chunki birinchi yili mancha muvaffaqiyatli bo'ldi baribir va futboldan tashqaridagi narsalar bilan ko'proq ovora bo'lib turib, keyin iziga tushganda Casemiro faktori bor. To'liq baho berib bo'lmaydigan mavsumdi baribir. Lekin Chempionlar Ligasiga chiqqanligi uchun bar muvaffaqiyatli deymiz. Muvaffaqiyatsiz deb bo'lmaydi bu yerda. Ammo keyingi yil xuddi Mikel Artetaga o'xshab turib, ikki barobar ko'proq sinovlar tushadiganmi? Ten Hag yoki endi menimcha tushib olgan. Menimcha Ten Hag uchun bu yilgi o'sha Ten Hag qilinishi kerak bo'lgan o'sha sinovlar, anaqa qiyinchiliklar o'sha yengib o'tdi-ku, masalan, o'tgan yilni boshidanga hisoblaydigan bo'lsak, bundan battari bo'lmaydi menimcha. Endi uning uchun oson bo'lsa, oson. Endi qiyinchilik qaysi tomonda? Kutilmalardan misol uchun oldingi daqa 3-chi, 4-chi o'rin bilan aldash yoki kubok finali bilan aldanmay qolish mumkin. Keyingi yilda so'rovlar ko'payadi-yu, lekin aynan o'sha jamoani o'yinidan kelib chiqadigan bo'lsa, endi bundan haligi o'tgan yildan battar bo'lmaydi deb o'ylayman. Lekin o'zgarishlar ko'p bo'lishi kerak menimcha. Ha, yozda masalan bitta nima, o'tgan yil yozda masalan anaqa bo'ladi-ku, yig'inlar bo'ladi. Qaysidir futbolchilarga o'sha yig'inlardan o'yindan kelib chiqib bo'ladi. Bir xil o'yinchilar misol yozda yaxshi o'ynaydi yoki o'sha mavsumni yaxshi boshlaydi-da, bu narsa barqaror bo'lmaydi aslida. Lekin murabbiy uchun bu narsa Marsial misol uchun o'tgan yili Ten Hag juda ko'p futbolchilarga misol uchun aslidan ko'ra ko'proq ishonib yuborgan bo'lishi mumkin o'sha maydon markazida yoki Marsialga. Va esizda bo'lsa o'sha boshda ikkita mag'lubiyatdan keyin nima bo'lib qoldi? Isterika boshlandi. Aniq o'rtaga o'yinchi kerak deb Rabio, Casemiro har xil tomonlarga, hatto Arnautovic variantlari ham nima bo'lgan? Shu darajada holat bo'lgan. Va bu yil masalan mavsumini ko'rsatdiki, misol uchun Fred bilan McTominay baribir misol har mavsumni har nuqtasida unaqa nimani stabillik, barqarorlik bermasligi, Marsialni ko'p jarohat olishi, Rashford ming ko'p gol urgani bilan aslida Harry Kane'ni yarimligi misol uchun bunday olib qarasangiz, Rashfordni eng zo'r mavsumi Muhammad Salohdan kam gol urdi-da baribir. Ming bombardi, ya'ni u bombardi emas baribir. Qaysidir hozir haligi Rashford maqtalganda chiqadigan raqam bor Ronaldo bilan taqqoslanadigan. Ronaldoni yomon mavsumi deb turib, aslida tushuntirsa bo'ladigan narsa, lekin fakt bo'lib turaveradi-yu. Shu masalan bir qanaqadir kosmos mavsum deb Rashfordni gapirdi, lekin gollar sonini qarasangiz, Salohnikidan kam. Ya'ni u bombardi emas. U qaysidir o'yinlarda, qaysidir pallalarda 1-2 oy shunaqa darajada o'ynashi mumkin va shunaqa narsalarni baribir o'ziga yozib qo'ygandan keyin o'shanga tayyor bo'lib boradi baribir. Manchester Unitedda o'zi u tepasidan islohot boshlanishi kerak edi. Hali bu asosiy muammo endi mana shu muammo tugamayapti. Ya'ni hozir egasi kim bo'lishi noma'lum, transferlar rejasi ham shunga qarabdi. Misol uchun qatarlik xo'jayin kelib, misol katta summani investitsiya qilishi mumkin tarkibga.
Bette hazır ümgüyem kirliliydiğim bu ise ikide taklif bulu yaptı. Amerikalılar katta summa taklif kumaya yaptı. Lekin uşa yarımını alıp durup, kogani uzlayında duradı, sikin. Ben şuna satı uçu üçün cüda elinaka faydalı bir cazibada taklif kıl yaptı. Katarlıkla uşa summanı koyu yaptı. Bütünle çıkazam. Hammasını, mesela 1 milyar kulüptürü vajlantırı üçün safleyemiz yaptı. Şimdi bu Glazer'lar kitkenden ki o bir millet safledi mi ya safledi mi? Ula ki farkı yok, ula uzun öyle diyor. Şu tamamen misal için o kanaka bu, çeksiz bücret bulalım ya, o işte satken oyuncular da nemesi bulalım. Messi bulu yakın mı? Bir millet. Yani şu tamamen misal için, ben işçimde misal için 100 milyon acıratılgın ve kogane satılgın futbolçularını nemesi, satılgın futbolçularını kup, misal için Maguire, Borja Henderson, Martial, Fred, McTominay, mashhurlarda o'ziga 100 millionni oshib qoladi. Keyin u narsa hal bo'ladi. Kimki ketishi, kim sotishi, nech pul bo'lishi, mana shu narsalar hozir shu bilan ovora menimcha. Endi baribir Ten Hag yaqinda finaldan keyin muhim detalda, men Ten Hag deganda ming atrofida bo'hron aylanayotgan bo'lsa ham, shamollar, u rahbariyat boshqa murabbiy bor-ku endi baribir. Bu biz tanigan murabbiy qanaqa uslubini aytayapman-da. Darvozabon haqida nihoyat gapirib o'tdi-da. Boya Ortega haqida gapirdik-ku. Shu muammoni yetishi bilan balkim butunlay boshqa o'zanga yurishi boshlar. Chunki eng katta muammo buyilib ming daryoda boshqa ishlarni qilib turaversa ham orqa chizig'ida bo'lib turaverdi-da. Maguire hamda DHA memlari kiraverdi. Eng yaxshi darvozabon bo'lsa ham qanaqasi degan savol bilan berildi-da shu narsa. Bu uslubni bir qismi-da baribir, chunki oyoq bilan yaxshi o'ynaydigan darvozabon olamiz degan gap nihoyat gapirdi-da. Ko'pchilik Manchesterlik muxlislar, eski muxlislari bir ikkita joyda o'qidim. DHA o'rganib qolingan, DHA'dan oldingi darvozabonlar ham shunaqa bo'lishgan, lekin ular hali Ten Hag'ni asl haligi yuzini, asl qilmoqchi bo'lgan ishini bu yil ko'rishmadi-da. Men bu yil hali Ten Hag chalakam chatdi, u yog'ini yamab, bu yog'ini yopib ishladi-da. Chunki mavsumi boshidan shunaqa bo'ldi-yu. Keyingi yil bo'ladimi shu ishni, keyingi yil o'zligini ko'rsatishga muvaffaq bo'ladimi, masalan, mavsumni yarmigacha yoki hali qurish ishlari undan keyingi yilgacha o'tadi deb o'ylaysizmi? Hozir o'tadi menimcha, chunki DHA masalasi hali to'liq hal qilinmagan, misol uchun DHA ketadi, o'rniga misol uchun qaysidir summaga falonchini olamiz degan nima ham aniq yo'qdi. Bu to'g'ri, narxni tushirish yoki boshqalar oshirib olishidan nima qilishi ham mumkin, lekin muvaffaqiyatli jamoalarda, misol City da, Real da futbolchilardan voz kechib olish oson-da, chunki misol yutib turgan jamoa hamma o'zi misol uchun yutuq sovrinlarni o'ylayotgan paytda, hozir misol City dan De Bruyne'ni yoki mana Real'dan Benzema ketdi. Kerak bo'lsa misol muammo tug'ilganda Vinicius ham xohlagan o'yinchilarni chetlatib, o'sha tizim, o'sha intizom, o'sha nima qolaveradi. Yangi paydo bo'layotgan jamoalarda menimcha-da endi yangi tashkil qilinayotgan, qurilayotgan qanaqadir o'sha paytda taktika nimadan tashqari o'yinchilar o'zaro munosabati ham katta rol o'ynaydi. Ya'ni misol Diego Dalot Van Bissakadan zo'r o'ynamadi misol ikkinchi davrada-da, lekin Dalot olib qolinyapti, chunki biz o'yinlarda ham ko'rsiz sezish mumkin, misol Dalotni boshqalar bilan munosabati yaxshiroq, misol uchun himoyachilar bilan qanaqadir kirishadi, bir-biriga nima qilib qo'llab, Bernardo nima bilan, Brunolar bilan qanaqadir razvalkani o'zidagi xarakteri nimasi, Portugallar bandasi u bor, Braziliyalar mana shu jamoani qanaqadir jepsligida, misol Van Bissaka qanaqadir chetga chiqib turadigan nimaga o'xshaydi, ijroni qiladi lekin unaqa bog'liqligi yo'q. Mana shu bog'liqliklarni buzib qo'ymaslikka ham harakat qiladi o'ylayman, chunki DHA baribir tarkibni ichida, tashqarida, razvalkada o'yinchilar o'rtasida o'ziga yarasha hurmati bor. Qanaqadir xarakter jihatidan boshqa tomon o'zini misol uchun gap so'zlari bo'lishi mumkin, ichkarida qanaqadir kimlardir naqasi bilan yordam berishi mumkin. Mana shu tomonlarni ham hisobga oladi. Misol DHA'ni ketib o'rniga misol Raya yoki Koshtani olib kelib qo'yish o'sha bu yilga yordam bergan qanaqadir jepslikka putur yetishi, muhitga nima qilish mumkinligini biladi-da. Endi misol Mourinho
kerak bo'lsa, masalan, kelgan, masalan, kasilslarni nimalarga tiqib tashlagan, ramslar bilan qana endi u unaqa murabbiy hali urush murabbiy bor va u ham realda bo'lgan. Realda. Unda misol uchun kerakli o'sha futbolchilar bo'lgan, Marino xarakter boshqacha, lekin misol Ten Hagga o'xshab, agar bir uzoqroqni ko'zlaydigan bo'lsa, hozir ham masalan De Gea ming gapirilayotgan bilan asosan masalan hujum chizig'i maydon markazidagi o'sha o'yinlar gapiryapti. Agar qanaqadir De Gea boshqa bir variant tovilib qolsa yoki qanaqadir o'sha teng De Gea bilan raqobatlashadigan, u ham qolinadigan, bu ham bir-bir Henderson bilan qaysidir yulishna bo'lganki, Solskjaer paytda ham teng-teng o'ynashgan ikkovi ham almashib, shunaqangi bir holatlar bilan bu vaziyatni yechishga harakat qiladi deb o'ylayman. U birdaniga kesib nima qiladigan holat emas menimcha Manchesterda. Tushunarli. Endi 4-chi jamoa xohlazonimiz Newcastle. Newcastle va o'ta sirli, hamma narsa sirli jamoadagi tuyuladi deb o'ylayman. Sababi birinchidan sheyxlar olishdi. Katta moliyasi bor insonlar olishdi. Sheyxlar emas, butun bir davlat oldi. Va olgandan keyin paradoks unchalik mashhur bo'lmagan murabbiyni olib kelishdi. Ya'ni futboli bor, o'zlari bilgan, bilmayman, bunaqa muvaffaqiyat keltiradi deb o'ylashmagan bo'lsa kerak, lekin o'sha paytda olishdi, ligada olib qolish kerak edi. U hozir 4-chi o'rinni qo'lga kiritdi va Chempionlar Ligasiga yo'llanmani oldi. Men Newcastle o'yinini ko'raman va har doim bir tushuna olmayman-da. Hani bo'ladi-ku, masalan, 4-chi jamoa. Tottenhamni ko'rsam tushunaman. Shu parokanda bo'lib, chunki Harry Kane bor-da. Son Kyoming bor va butun Tottenhamni o'sha orqali tasavvur qilib olsa bo'ladi. Hani kartinasini tasavvur qilsa bo'ladi. Liverpulni hammani, hatto Brightonni ham bu yilgi ikkita murabbiydan bir-biriga plavni o'tishida ham nimaligini ko'rsa bo'ladi. Newcastleniki biroz tasodifiy ham bo'lgan bo'lishi mumkin deb o'ylayman. Masalan, Arsenalnikini tasodifiy demayman. Arsenal bari 3 yildan beri ishlayotgan murabbiy bor va kartina aniq. Nima qilayotgani ma'lumdi va keyingi yil Chempionlar Ligasida parallel ham ishtirok etganda ham muvaffaqiyatsizligi ham unaqa og'ir bo'lmaydi deb o'ylayman Arsenal. Newcastlenikini bilib bo'lmaydi va ikkinchi tomoni Newcastle keyingi yil umuman o'zgarib ham ketishi mumkin. Ertaga hali bilmaymiz, transfer oynasida boshqacha bir haligi savdolar bilan haligi epodromda savdo qilayotgan birdan butikka kirib ketishi mumkin hozir. Chunki puli bor, boshqa bor. Qarorini shu joyda o'zgartirib qolishi mumkin, hali bilmayapmiz. Men ular Newcastle boshqacha sekin-sekin rivojlanadi, City dikidan sal boshqacharoq deyishayotgan bo'lsa, bilib bo'lmaydi, chunki Chempionlar Ligasi yo'llanmasini olib qo'ydi-da. Agar Chempionlar Ligasini olmaganida, masalan, 5-chi o'rinni olganda ham Yevropa Ligasi juda mos edi, Yevropa Ligasida bir xotirjam ketishi mumkin edi-da. Hali barqaror rivojlanishi mumkin. Hozir birdan anaqa vertolyotda cho'qqiga olib tushib qo'yishganday bo'lishdi. Buni qanaqa tasavvur qilasiz va masalan bir chiziqlar bo'yicha gapirmoqchi emasman hozir. Namchun Newcastle chiziqlar bo'yicha shart emas. Umuman o'zi nima qilishadi deb o'ylaysiz shu ishlarni? O'zi Newcastle haqiqatda aytganingizdek anaqasi yo'q dedingiz-ku. Agar ko'rsatkichlarga qarasangiz ham juda hali bir-biriga teskarida. Misol katta o'yinlarda ko'rsangiz, masalan City bilan o'sha 3-3 o'ynagan o'yini yo Arsenal bilan yutqizdi-ku o'yinni boshlari, Liverpool bilan United bilan o'yinlarni ko'rsangiz, pressing juda dadil, hujumkor, ko'p vaziyat yaratadi. Brighton bilan o'yin ayniqsa o'sha 4-1 yutgan o'yin. Statistikalarga qarasangiz, misol uchun to'p nazorati bo'yicha juda past o'rtalarda. Keyin faqat to'p nazorati emas, haligi o'yinda misol 90 daqiqani necha daqiqasi o'yinda bo'lgan deyiladi-yu, misol 50 necha ham, 58, 55 o'rtacha. Eng past Newcastle o'yinlarida bo'lgan ekanda, ya'ni o'yinni buzib tashladi har xil Atletico. Bu asosan menimcha naqada bo'lgan. Shu o'tgan yilgi o'yin, o'tgan birinchi davradagi o'yinlarga ko'proq ta'sir qilgan, chunki o'shanda ayniqsa juda himoyaviy edi, ko'p juda 0-0 o'ynaganligi, to'pni o'yinga kiritish vaqti masalan shunda ham oxirgi o'rinda, haligi darvozabon outda yoki uglovoyda nimada juda sekin o'yinlarni tempini tushirib yuradigan darajada shunaqa o'yin edi. Bu baribir o'sha biz tasavvur qilayotgan o'sha agar Brighton bo'lsa yo boshqa jamoa bo'lsa
natija birinchi o'rinda deyish mumkin, lekin saudiyalik o'sha arablar sotib olgandan keyin baribir tavarni vit kerakda baribir. Chunki Chempionlar Ligasiga ko'rsatilyapti. Namoyish qilinyapti. U misol qanaqadir o'zini uslubi, yulduzlari bo'lish kerak, o'zini nimasi Newcastle deganda misol faqat Trippier yo nimani Callum Wilson bo'lmaydi-ku. Mana shunaqa vit bilan chiqish kerak. Shu tomondan agar murabbiyni almashtirish ham xavfli boshqa tomondanligi Eddie Howe muvaffaqiyatli ishlab turibdi. Noinsoflik. Noinsoflik bo'ladi va agar teskari ketib qoladigan bo'lsa juda haligi xuddi mana Bavariya nimasi bo'ladi-da, aslida bir to'g'ri qaror qabul qilganini tuyulgan bo'lishi mumkin, lekin yakunga qarab javob nima berildi-yu. Agar Howe'ni olib qolinadigan bo'lsa, Howe uchun bu qanaqadir bir yangi nima bo'lsa kerak bu yil. Sinov. O'tgan yil emas, kelasi yil, chunki Chempionlar Ligasida o'ynagandan keyin baribir yangi o'yinchilar kerak. Yangi o'yinchilar ham bu haligi misol Longstaff nimaga o'xshab, haligi o'yinliklarga o'xshab kerak bo'lganda tushiriladigan emas. O'sha asosiydagilar bilan teng kuchdagi, o'ziga yarasha tajribali o'yinchilar bo'lishi kerak. Va ularni xohlagan paytda tushirishga haligi qanaqadir muvozanatni ham saqlash kerakda, bir-birini misol uchun endi san muhitni saqlab turish kerak. U o'ynamagan uchun baribir misol xafa bo'lib qoladi, qanaqadir yoki hech bo'lmasa formasini yo'qotib qo'yishi mumkin. Bunday narsalarga yetishi mumkin. Agar bitta tarkibda o'ynaganda baribir haftada bir marta. Eddie Howe qila olmaydimi hali? Ha, buning uchun shu paytgacha nima qilmagan. Hatto o'sha Newcastle ga o'tganda ham o'sha birinchi yili misol bekorga u kelmagan, chunki Bournemouth o'zi oldingi jamoasi Bournemouth bo'lsa, o'sha Bournemouthda o'zi boshqargan o'yinchilarni nimasi o'shalarni yordamida qurib oldida jamoani. Misol Callum Wilson, Fraser, yana Zashnigi bor edi, shu nimadan o'tgan Bournemouthdan kelgan Newcastle'ga. Mana shu o'zini sinab ko'rilgan narsa bilan bir chetda misol e'tibordan tashqariroqda anaqa jamoasini qurdi-yu, endi qurilgan bir bitta tarkib yoki o'sha 15 ta o'yinchi yetarli bo'lmasligi mumkin va bu muammo keltirib chiqaradi. Chunki o'tgan yilgi o'yinlarni ham qarab chiqdim, aynan o'sha misol haftada 2 marta o'ynagan nimalarni qarasangiz, arqama-arqa misol 3 kunda o'ynagan o'yinlar hammasida yo ikkinchisida yo birinchisida pant yeganda, yo durang o'ynagan, yo hali bilmaydi. Hali bu narsalar uning uchun boshqa soha deyish ham mumkin. Shunchaki murabbiylik emas, boshqacha Potter Liverpool inqirozli paytida ham biladi-da bu narsani. Ha, o'sha rejimga tushib olishi mumkin. O'sha Chempionlar Ligasida baribir o'ynashni biladi. Chelsea ham to'g'ri, Chelsea ham. Endi o'z-o'zidan shunday keldi o'zi navbat. Menimcha Brighton yana boshqa mavzular hali to'plarga kirmaganligi uchun o'tmaymiz. To'rttasi va plus 2 jamoani qo'shib qo'ysak bo'ladi. Juda qiziq mavzu. O'tgan galgi assistlardan birida gaplashganimizda menimcha o'zim Jurgen Klopp haqida ketish kerak yoki inqiroz kuchliroq paytiga to'g'ri kelib qoladi-yu, boshqacharoq fikrlar bo'ladi. Lekin mavsumning oxiriga kelib turib Liverpool tuzalganda, ya'ni juda betob bo'lib qolgan odam tuzaladi-yu, yo o'lmas ekan bu turar ekan deb turib hozir bir hassalada bo'lsa ham yurishni boshlab, endi bir yaxshi yuraman deganda avtobus ketib qoldi. Baribir Liverpool Chempionlar Ligasida ko'rishga o'rganganimizda hamma shunaqa bo'ldi-yu, Newcastlemi yoki Manchester Unitedmi baribir Liverpoolga boy berib qo'yadi deyildi-yu. Ich-ichidan ko'pchilik Newcastlemni istadi, shu tushib qolishini. Newcastle menimcha hali no name bo'lganligi uchun bu masalada hozirgi sabablar ham bor. Keyingi yil o'ynaydimi, o'ynamaydimi deb. Manchester United o'zi baribir yaqinda o'zi Chempionlar Ligasida ham o'ynagan. Taqvimi ham yaxshiroq Manchester. Shu tomondan Liverpool Chempionlar Ligasisiz mavsumni boshlaydi. Bu qiziq Jurgen Klopp uchun. Klopp kelgan paytda Yevropa Ligasi, hali Messi ketganda Yevropa Ligasida o'ynagan ekan-ku, oxirgi marta Barsa. Messi ketgandan keyin Yevropa Ligasiga tushdi-da. Klub borida tushdi-da endi, klub bilan tushdi. Va jamoada boshqalarga qaraganda transfer ishlari ildamroq ketyapti. Misol uchun McAllister olindi. Bu qiziq figura. Misol men boya kelayotganimizda ham yigitlar bilan gaplashib kelib, kim McAllister deb aytdi-da haligi haydovchi do'stlarimizga. Oddiy aytdim-da,
juda ko'p sharh paytida Messi bilan hali almashtirib yubordik. O'zi o'xshab ketadi. O'yinni endi jahon chempionatida haddan tashqari o'xshab ketdi. Ular o'zi kopiya qilib olishdimi, Messi rejimini yoqishdimi? Bunaqa qilmasa jahon chempion bo'la olmasdi o'zi. Haqiqatan. Keyin do'stimiz aytdiki, "Men faqat Messining o'yinlarini ko'raman. Shunga e'tibor qaratmagan ekanman" deganda keyin kuldik biz. O'zi 2-3 marta ko'rganiz o'zi Makalister bo'lgan o'zi o'sha Messi deb o'ylaganiz ham deb. Makalister unaqa baribir Argentinada endi chiqib qolganligi uchun, pastki jamoalarda o'ynaganligi uchun hozir Bellingham Real kelyapti. U mavzuda hali gaplasharmiz u. Ba'zilar Bellingham transferdan ham yaxshiroq bo'lishi mumkin deyshyapti. Aynan Liverpool bo'lganligi uchun. Liverpool shunaqa futbolchini haliga qanaqa ko'rsatuv bo'lardi, o'zgartirib beradigan bor-ku qizlar. O'shunaqa darajada o'zgartirib tashlaydigan klubga keldi. Aynan shunaqa mehnat qiladigan bo'lsa qiladigan. Liverpool qanaqa tasavvur qilyapsiz keyingi? To'g'ri qo'shilaman Makalister haqidagi fikrlarga. Narxidan ham o'zi 35 million misol uchun Angliya jamoasi uchun 35 millionlik transfer haliga o'xshamadi deyish uchun umuman o'ynamaslik kerak-da. Makalister misol uchun tovon puli shunaqa ekan-a, tovon pulini to'ladi-da xolos. Shunaqa bo'lgan menimcha. Yo'q, qanaqadir kelishuv bo'lgan. Misol qaysidir jamoalarda. Yo'q, tovon puli o'zi shunaqa bo'ladi, jahon chempionatida nazar tutilmaganda, unaqa bo'lmagan-ku undan oldin. Ha. Lekin baribir misol uchun o'ziga haliga o'yinlarni ko'rganmiz-u, haliga o'ziga ishonchi, harakatchanligi, hatto o'sha kelib bor misol 10-chi raqamni oldi-yu, shuni o'zi ham aynan o'sha Liverpool uchunligi ko'rinib turibdi-da. Haliga kep misol hammasini tuzatib, misol Bellingham kelganda tepadan tushganda to'g'ri Borussiya Liverpooldan tepada emas, lekin qanaqadir Real Manchester, Barselona. Tinimsiz gapirilyapti. Ha, hamma talashib turgan darajada bir vertolyotda tushardi, misol hammasini tuzataman deganga o'xshagan bir qanaqadir. Ya bu hali o'zini isbotlayman degan nima figura va bunaqa o'yinchilar yana bor. Misol Darwin bor, Gakpo bor. Hammasi shunaqa hozir. O'tgan yilgi o'sha transferlar ham, ya'ni o'tgan yil o'chirib tashlagan bular. Bu qaysidir o'yinchini oqladi deyishga o'sha muvaffaqiyatsizlik tufayli nima emas. O'sha Darwin ham hali misol yangidek, misol o'zini qirralarini ochgan, Gakpo hech narsani misol o'zgartirib yuborgan. Shu tomondan yana Klopp o'zini haligi oldingi safargidek misol o'zini isbotlashi kerak bo'lgan tarkibni yana boshqatdan yig'yapti-da. Endi qayerga boradi, qanaqa o'xshaydi bu safar bilmayman. O'zi qiyin baribir. Saloh agar misol oldingi jamoadan naqa qilish kerak bo'lsa, hozir o'sha Saloh, Trent, Van Dijk asosan mana shular qoldi xolos-da. O'zi qolgan yangilar markaz menimcha u Makalister yagona o'yinchi bo'lmaydi, yana oladi. Chunki atta Keita, Milner baribir mana budjetis bilan Elliot misol uchun to'liq asos tarkibda bo'lmaydi. Baribir yana ikkita markazga olsa kerak, endi kimligi nima-yu. Yangi jamoa bo'ladi. Endi qanaqa nima bo'lishi. Klubda bitta kamchiligi bor deydi. Nazarimda va Pepdan farqida. Pep misol uchun keyinchalik o'ziga o'zi muammo tug'dirmaslik uchun qanaqadir planka qo'yib qo'ymaydi-da tarkibdagi kartinada borib. Klubda aniq kartina paydo bo'lib qoladi. Misol Trent Alexander-Arnold degan soha o'ylab topadi. Bitta futbolchi. O'rniga boshqa o'yinchi yo'q. Yo'q-da va o'shani kutasiz juda qiyin bo'ldi va bular ko'p bo'lib ketib qoldi-da oxirgi paytda Liverpoolda. Men hozir gapingizdan keyin o'ylayapman-da. Gakpo deyapsiz, Nunes, Makalister mayli sal ortroqda o'ynaydi. Men shu futbolchilarda alohidalik jihatini ko'rmayman. Masalan, hali zamonaviy futbolda hamma murabbiyni ko'rsatmalarini zo'r bajaradigan futbolchilarda bular. Men shunaqa bilaman. Lekin ana ular o'sha 7 yil oldin, 8 yil oldin kelgandagi banda bor-ku, Armagedondagi yigitlar kelganda bari boshqacharoq edi. Masalan, muvaffaqiyatsizligi ham bo'lakcha edi-da. O'sha talanti bor edi. Hali Armagedondan ko'ra hali nima bor-u? Haligi bitta malikani qutqaradi. Yigitda bittasi misol tez yuguradi, bittasi misol jon beradi, bittasi hammasi bitta ish qilibda uzoqda ishlaydigan bo'ladi. Shunaqa misol uchun Saloh texnikasi, Maneni tezligi,
Şurada mı? Ben şu birbirine... Birbirine farklı. Hazır, şu etkinizi hemen arsana orta çakılıyor. Misal için, Darwin gol uçta Holland'dan pas. Misal için, Gakpo kaçtır meselede, misal için, kimdendir pas. Misal... Tin hakkı köprak yarışadığı yani tarif, değil mi? İş. Ben şuna kadar sana kıladığım olsa, tin hakkı yaptır. Ayak isterdim, kıyken ki. Çünkü ikide terkip özgergen de futbolçilerden kep çıkmak ya, Oze'den kep çıkıp futbolçiler çıksa çıktı, anı kaysızdı verici. Lekin Oze'nin anı strukturası koygen. Oze uşa ten hakikte, uşa sastavı da misal, hiç kim ketip, deyon barbir misal, korunup duradı. Misal, Oze alakadır, şahs sıfatı, hakkani cemalini küçültürüşüm ki. Lekin uşa Van de Beek, Ziyech, nüme, Zashnik. Hatta kımmetke satılgen bu seyem, Delikt. Delikler ham faqat qimmat sotildi xolos hali. Narxlar undan keyin u darajaga chiqmadi, bari. Shunaqa, ha. Ular u bitta aniq edi. Murabbiyni jamoasi edi, haqiqatan murabbiyni har bir chizig'iga to'g'ri javob beradi. Shuncha Liverpulni oldida ham qiyin sinov kutib turgan ekan, bari chunki birinchidan Chempionlar Ligasisiz va mana bu yigitlar bilan kutilmagan bor-da, Anfield o'rganib qolgan joyi bor, muxlislar o'rganib qolgan joyi bor. Shular chiqarmakin deb turib, balkim klub mana shu sinovdan ham o'tib ketadi. Boshqacharoq ham jamoat tuzoq olishini ko'rsatardi. Endi o'tgan yildan baribir naqa bo'lsa kerak. O'tgan yildan yaxshiroq bo'lsa kerak. O'tgan yildan undan oldingi yilni qarasak, to'rtta frontda kurashdi-da. Bir g'alati Liverpulda bo'ladi shekilli bu narsa bor-ku, Yurgen Kloppda bo'ladi. Bu yarash bo'ladi shekilli. Shunisi bilan jozibali. Xo'p, Chelsea ga o'tamiz. Chelsea mavzusi qiziq mavzu endi, chunki endi bunda haligi umuman bir rassomga shunaqa bir ranglar olib kelinganki bir-biriga tushmaydi ham, boshqa ham qilmaydi, lekin bir yaxshi kartina chizib ber deb turib berib qo'yishganda hozir moy qalammi. Bu yerda nafaqat maydondagi ishlar, haligi murabbiyni maza qilib ishlaydigan jihati emasdi, tashqaridagi ishlar ham bor. Rahbariyat g'alati, adekvat yondasha olmaydigan, nimalar qilib tashladi mana shu yilda. Buni menimcha Pochettino bir chetida his qilib turadi. Baribir shunaqa rahbariyat bilan ishlamam keldi-da borib, nariqqa borib. PSG bilan ham shunaqa muammolar bo'ldi-ku, chunki va futbolchilar bilan ham bo'lishi mumkin. Chelsea'ni menimcha hozir ikkalamiz bitta hozir qog'ozga olib turib tasavvurimizni yozsak ham ikki xil yozib qo'yishimiz mumkin-da. Ko'p narsalarda kelishayotgan bo'lishimiz mumkin. Chelsea'ni yana bitta hozir operatorimiz yozsa uchinchi variant yozib qo'yishi mumkin. Sizning variantingiz qanaqa? Naqa bo'yichami? Sastav bo'yicha? Umuman o'zi Chelsea'ni qanaqa ko'rasiz va o'zi qachondan sog'lomlashadi? Ya'ni agar masalan minusga tushib ketgan, minusdan tushib ketgan, qod noldan tushib ketgan pasi. Oldin masalan 20 lada yurgan bo'lsa nimada o'lchash bilmayman, farqi yo'q. Masalan 20 da yurgan bo'lsa noldan ham tushib ketdi. O'zi nolga qachon chiqadi? Qani tepaga chiqishni qachon boshlaydi? O'zi yo endi ba bu o'tgandan Chelsea ham kuchliroq bo'ladi. Haqiqatda 12-chi o'rindan tepadan olsa kerak. O'rindan ham kelib chiqmayapman. Baribir yo endi bu press kattaroq bo'lib yana misol uchun Pochettino ketadigan bo'lsa bor-ku, umuman cheksizlik bo'lib ketadi bu yo'q. Masalan, Pochettino hozir muvaffaqiyatsizlik uchraydigan bo'lsa, men Chelsea'ni u yog'ini tasavvur qila olmaydigan darajaga keladi. Chunki uni baribir pretsizonkada olib kelishyapti, to'g'rimi? Ming futbolchilar g'alati terib qo'yilgan bo'lsa ham, hali bodybuildingchilik o'sha tur bitta tomoni baquvvat bo'lib qolgan bo'lsa ham, ba'zi chiziqlarda futbolchi yo'q, ba'zi chiziqlarda o'chib turib turibdi-da. Shunaqa bo'lsa ham, lekin unga boshqa murabbiylardan ko'ra yaxshiroq imkoniyat berilyapti, baribir. Albatta, masalan, Lampard'dan ko'ra hozir menga osonroq. Hatto Potterdan ham, Tuchildan ham hatto. Lampard kelganda haligi transfer qilib bo'lmasdi, men akademiya deyishgan, men o'sha sostav deyishgan. Hozir agar misol uchun PlayStation'dagi niqalarni qo'shib chiqadigan bo'lsa, talantli Chelsea'dagi talantlarni ballab turib qo'ysangiz, misol uchun Angliyada eng yaxshi bo'lishi mumkin, City'dan ham kuchli bo'lishi mumkin agar qo'shib chiqsa. Lekin bularni qanaqa yig'ilib qolganida muammo, chunki bitta murabbiy yig'ib shu holatga kelib qolgan bo'lsa, qanaqadir bir ideal narsa yasash mumkin edi ularni. Endi hozir oldin ular qanaqadir har xil sabablar bilan paydo bo'lgan, kimdir oldin, kimdir keyin va murabbiy kelyapti. Endi buni o'ylab topish kerak-da bu narsani. Endi menimcha o'ylab topish juda qiyin masala. Shu nimada ko'rinadi shekilli, misol kimdir sotilgandan keyin haligi o'sha aniq ko'rinib turgan chiziqlar bor, misol uchun hujum
yaqqol hujumchi hozir yo'q misol uchun Chelsi'de. O'sha misol kimidir hujumchi Osim hammi boshqami Lukaku o'zini qaytishini qanaqadir hujumchi bo'lgandan keyin keyin qolganlar terib chiqish kerak. Qanotlar misol uchun James nimalar Ukrayda Mudrik. Mudrik. Ha, hujumda Mudrik ular hammasi bir qanaqadir kasha bo'layotdi-da. Endi bitta terib chiqqandan keyin keyin biror narsa deyish mumkin. Hatto ketadigan futbolchilar ham ko'p-da hozir keladigan futbolchilar. O'zi ketadiganlarni normalni misol uchun yaxshi pulga sotish mumkin. Pulga sotish mumkin va sistemaga ham ta'sir o'tkazishi mumkin futbolchilarda. Misol Pochettino nimadir kimni o'qidim? Kovacic. Kovacic City'ga mana. Kovacic aynan Chelsea'ni haligi blogerlar aytishyapti. Aynan bizga Kovacic kerak edi. Hali yillar davomida kuzatib, lavha qilib yuradigan yigit aytibdi-da. Demak dedim, aynan Pochettino kerak edi. Pochettino yomon ko'radi. Tottenhamning murabbiyi bo'lganda, lekin endi taqdirga tan berib, ko'nib, endi Pochettino lashayotgan bir paytda nega Kovacic deb turib, hayqirganini ko'rdim-da, rostdan ham bunday Pochettino kerak ekan dedim, Kovacic. Chunki o'sha pressing qilayotgan paytda uni quturgan pressinglarda juda ham asqotar deb turib tahlil qildi-da. To'pni naqa qilishi, olib borishi. Va hattoki Havertzni ham shunaqa endi bunchalik emas-ku. U baribir yaxshi futbolchi deyapti-da. Misol Real uni endi Havertzni men to'g'risi tushunmayman. Nega? Misol uchun. Men tushunaman. Realga o'tganimizda o'shani gaplashamiz menimcha. Masalan, Mountdan o'ynalmadi-ku oxirgi misol uchun o'tgan mavsumda. Mountni bilasiz lekin. Nima ham chiqdi? Haligi hamma o'yinlardagi ballarni qo'yib chiqishganda 7 ga bormagan, 6 yunichi, 6 yun shunaqa. Va buni sababini ham misol uchun ko'p yozildi. Ya'ni Mount asosan anaqa chiziqlar misol yaxshi o'yin, yaxshi qurilgan o'yin bo'lsa, misol chiziqlar orasida ochilish, yaxshi ochilib nima qilish va shu Müller, Van de Beek, mana shunaqangiz uni misol Mount o'zini olganda zo'r dribling yo zo'r tezlik deb alohida ta'riflanmasdi. Bunaqangi kasha variantlarda uni o'yini ko'rinmaydi. Misol uchun men uni zo'r aqlli harakatlar qanday chiziqlar orasida yurgan bo'ladi. U boshqa paytda. U to'psiz misol men aqlli harakatlanib qanaqadir kimlargadir zona ochgani bilan bu narsani sheriklar tushunmasa yoki uni davom ettiradigan o'yin bo'lmasa misol bir pulda bir xil o'yinchilar bo'ladi. Misol Kante yoki o'sha Kovacic ham har qanday nimaga qo'yib qo'ysangiz, o'zini skilllarini ko'rsata oladi haligi. Zarbasini, driblingini, Mount unaqa emas. Havertz ham qanaqadir shunaqaga o'xshaydi-da. Haligi misol uchun Tuchel paytda top futbolchi bo'lgan, misol finalda gol urgan. Unga kelguncha ham misol uchun Bayernda juda ko'p gol, golli paslar ko'p bo'lgan, qanaqadir foydali bo'lgan. Ha, bu yili qo'yib qo'yildi, vetti bardak bo'layotibdi. U ham misol uchun to'p kesib uradi, boshqa payt misol uchun oddiy o'yinchiga aylanib qoladi. Shu tomondan men tushunmayman misol uchun hozir nima bilan Pochettino bilan nima bo'lishini, misol uchun Havertzda. Bu deb ham Pochettinoda va murabbiyda ham gap misol. Bilamizku, Pochettino taxminan bunaqa ahvolga tushmagan birinchi hech qachon. Ya'ni birda u Savni bo'lib turibdi, birda Messi, Neymar, Mbappe'ni oldiga boradi-da, baribir jamoa. U yerda hatto ish qilmasa ham nimadirlar qilishlari mumkin bo'lgan lider futbolchilar bor-ku, ozgina boshqa tomonlarga bir narsalar beradi, ba'zi futbolchilarga vazifa yuklashi mumkin. Bu osonroq-da, baribir ular o'ynayotgan payt. Hozir juda ba'zi hatto Tottenhamda ham misol o'yini chiqmay turgan paytda o'sha Kane o'zi ochgan bo'lmasa, Kane, Min, Son Heung-min, Eriksonlar bo'lgan, ya'ni o'zi hal qilib ketadigan qanaqadir bir figuralar, Tottenhamni o'zini figuralari bo'lganda, hozir Chelsea'da shu narsa ham yo'q-da. Hozir yo'q, Chelsea'da hamma shunaqa figuralar yig'ilgan, lekin mana shunaqa figuralar ekanligini isbotlamaysiz o'zlariga aytsangiz ham. Yo'q, biz endi keldik. Endi keldim, biz aloqamiz yo'q deydi. Ana oxirgi o'yinlarda hayqirib bir narsani isbotlalaring deb turib, Lampard aytdi-ku, keyingi murabbiyga keyingi murabbiyga nima kerak, bularga isbotlash. Keyingi murabbiy qanaqa, bu juda mavhum bo'lib yotdi-ku kelajak. Shuning uchun Lampardni o'zi nima uchun bu gapni gapirdi tushunmadim, hali keyingi murabbiyga nima qizig'i bor bularni ochilib berishini. Endi motivatsiyani topa olmaganda xolos. Yana o'sha asosiy muammosi baribir Pochettino masalan Tottenhamda o'sha oldingi safar ham aytdik shekilli-ku, o'sha pikiga chiqish uchun 4-5 yil kerak bo'lgan bo'lsa,
اون نرس چلسیده بو مسئله ممکن شو مثال چون خواز انا بومید بو رخباریت اگر یعنی بر چلسی کلاسیل موافقه اصلی که چوری دیگم بسید کپرا مربین نمالار قرار یا قنقدر خطا سمس یعنی اوش قنقدر استیفا خطا اونی که تیدن خطا آقا توغل لیمنده چونکه اوش اکتا شده مغلوبیت اصلی ده بولش ممکن بگن حالتن بولش نمیده همه ده بولی دیگم نرسه توزرلی دیگم نرسه بولش ممکن مثلا کوب کلوب هم نقا وضعیت که چکن سولشیر هم چکن qanaqadir holatga kelgan iste'foga yaqin va tuzalib ketgan undan oldingidan kuchayib ketgan shunaqa holat balki to'xil ham shunaqada bo'lgan iste'foga chiqarib yuboriladigan bo'lsa yana o'sha orqaga qaytish man umuman keyinni ko'rolmayman chunki bu pikida bu yerda bir murabbiyga vaqtli mavsum oldidan bergan bo'ladi normal murabbiy baribir misol uchun dunyo taniydigan o'ntalikka kiradigan ko'pchilik nazarida shuning uchun qiziq endi angliya premyer ligasi haqida ancha uzoq gaplashib bordik manimcha boshqa jamoalar endi haligi tottenhemga kelayotgan o'sha avstraliyalik mutaxassis qisqacha aytiladigan bo'lsa man tottenhemda rahbariyat bilan bog'ladi ular umuman jahl qilib turib bironta yaxshi ishlamadilaring deb turib ikki qo'yib tashlaydigan o'qituvchilarga o'xshaydida hech qanaqa transfer qilmayman boshqa jahl qilayotgan buni ustiga Harri Keyn turibdi u vaqtinchaga o'zi vaqtinchaga olib kelib faqat Chelsea darajasiga tushib qolmadi-yu Chelsea darajasiga tushib qolmaganini sababi Tottenhamdan o'zi muxlislari ham unaqa ko'p narsa kutmaganligi uchun o'sha anaqada turaverdi bo'shliqda turaverdi deb o'ylaymanda hozir sizda ham shunaqa fikr bo'lsa kerak ishlagan murabbiylar ham haligi bu tizim uchun olib kelinmadida misol uchun berib qo'yib bir orada hozir Al-Ittihodni chempion qildi portugaliyalik Nuno Espirito o'shani olib kelgandagi holatni ko'ryapmanda o'sha ishlagan murabbiylar ham masalan bir biriga yaqinligi ham yordam berdi shekilli misol Mourinho Conte o'sha portugaliyalik Nuno bir oy ishladi-yu hammasi masalan bir biriga yaqinda uslubi nimasi o'sha narsa bo'lgan uchun futbolchilar uncha qiynalmagan bo'lishi mumkin to'g'ri bu ham to'g'ri endi angliyadan ispaniyaga o'tsak ispaniyada ko'proq endi uchta jamoani ham gaplashishimiz mumkin atletiko qisqachayu hozir realda ham barselonada ham qiziq bo'lib ketdi misol so'nggi yillarda realda bunchalik qayta qurish pala partishlik bilan amalga oshirilganini ko'rmaganmanda man bir joyda bir fikr o'qigandim Kartavi yozgandida keyin videosida ham aytgan bo'lsa kerak qo'shildim bu narsaga Peres 24 yili o'zi aslida hamma narsani 24 yili qilmoqchi edi 24 degan g'oyasi bor edi o'zi bularni Mbappeni ham tekinga olardi kerak bo'lsa Holland ham arzonroqqa tushardi Harri Keyn ham ungacha tekin bo'lib qolardi juda ko'p narsalarni osonroq hal qilib turib va Tomiyan bitar ekanda anaqani Santerga berdi shunga zo'r qilmoqchi edi lekin Benzemani ketishi aslida 4-0 anavi City yirik hisobda g'alaba qozonishi bu ishni tezlashtirib yubordi va bu ishni tezlashishi realga qimmatga tushyapti chunki Mbappega pul to'lash kerak hozir Harri Keynga pul to'lash kerak hozir o'zi shundoq ham Bellingham bilan gaplashib qo'yilgan va Bellingham baribir pulga sotib olardi hali markazga ayamayapti hali oldin bizda somsa sotadigan ayollar aytishardi qorningizga ayaysizmi ukam deb turib chiroyli gaplar qorin qismiga ayamayapti Chuamenini 100 million man bilishaman Kamavinga Bellinghamga ham shunaqa to'ladi-yu bu buni qabul qilsa bo'ladi lekin boshqa chiziqlarni sekin boshqacharoq bir ayyorlik yo'li bilan hal qilmoqchi edi bo'lmay qoldi Barselonada uchinchi anaqa richak tortiladi ayniqsa Messi olib kelinmagandan keyin bechora Xavi o'yin bo'lib ketdi borku Xavi eng qiyin Xaviga bo'lsa kerak deb o'ylayman chempion ham bo'ldi lekin chempionlikdan mazza qila olmayotgan paytda turibdida Busquets ketyapti boshqasi kelyapti shu ikkalasi haqida gaplashsak real qanaqa tasavvur qilasiz realda men hozir qayta qurish deyilgani bilan misol uchun tasavvur qilish man uchun eng osonida misol hozirgi turishiga Harri Keynni olib kelinadigan bo'lsa mobodo misol uchun favoritku real chunki angliyani ichkarisidan ko'ra tashqariga arzonroqqa beraman deb turibdi nima Levi misol uchun Beyl bilan rasanaqa bo'lganku bitta yoz o'tib ketgan agar o'shani davom bo'ladigan bo'lsa o'sha 31 avgust kuni o'tadi agar Harri Keyn o'tadigan bo'lsa misol uchun Benzemani o'yinni qo'yishi ham shart emasda
qo'yib berib, men uni tushuntirish ham shart emas. O'sha Tottenhamda qilgan ishingni qilasan, men Sonxon Mingdonga Vinicius variant desa, misol uchun 1-1 tushadi-da, yana bir 4 yil Benzema berib, bu bo'lishi mumkin. O'zi menimcha shu Harry Kane masalasi bor, qiziqdi. Kecha men Euro tur deb tana gap gapirdim. Endi buni bilasiz, bu fikrni oldin ko'p gapirilgan. Bir futbolchi bir jamoani mutlaq yuziga aylanib qolsa, keyin ketganda uncha-munchasi muvaffaqiyatga erishmaganda, ya'ni Anri o'tgan Barselonaga bo'lsa 7 yil 8 yil o'ynab, Shevchenko o'tganda bilasiz, Kluivert ko'p bu mutlaq futbolchilar ko'p. Ya'ni 7 yil mana Dybala Juventusda 100 bo'lib qoldi. G'alati-ku hozirgi yurishlari ham boshqalari ham. Harry Kane'de, ben şahsi fikrim, siz hazır aytsa, Tottenham'daki işlerini kılavergeni makul da böyleyim. Yani önce hani çüntürüş işleri de bakıyor, sen Karim Benzema'nın oraya geldiğini demez. Azar geçine kadar işken, sen Ronaldo'nun oraya geldi. Yok, o Azar bu piliş gerekiydi. Azar o zaman da zor oyuncu. Bu oyuncu koşa payıdı. Harry Kane hazır, o zaman ağır batısı gerek. Yani, Giorgi Hacı, Karpat Maradona'sı masman derdi ki, ağır batardı. To Maradona'dan pas edi, lekin bu gapida asos bor edi de bari. Harry Kane'de shunaqaroq fikir bo'lish kerak edi bo'ylayman. Agar da u menimcha Benzema'ning vazifasini bajarishni boshlasa, o'xshamay qoladi deb o'ylayman. Chunki o'yin tomonlama keladigan bo'lsak, hamma shunaqa deyapti Benzema'ning o'rnida. Lekin Benzema juda ko'p mayda paslarda qanotlarga o'tib o'ynaydi-da agar kiradigan bo'lsak o'yinga-da. Benzema sal boshqacharoq, salmas ancha boshqacharoq o'zi. Yo Benzema Harry Kane'dan farklı. Harry Kane ko'pincha Lukaku'nun varianti deyam tushadan oqroq variantiga. Keyin mayda paslarda emas, uzun paslar bilan hali hudud ochilgan paytlarda unumliku. Real'da juda ko'p o'yinlarda raqib himoyalanadi. Ispaniya chempionatida Benzema pozitsion hujumlarda qaytanga xavfliroq. Men o'z o'yinga kiradigan bo'lsam, Mbappe bilan Yevropa chempionatlarida nima qilishdi? Millatlar ligasida boshqa mazza qilishdi-ku. Shuning uchun hali Harry Kane bu qadar, misol uchun Benzema bo'lib ketadi deb ham o'ylamayman o'zim. Ya'ni shundoq tushadi deyshyapti, shundoq tushishi uchun o'yin ko'rinishi o'xshaydi, uslubi o'xshab ketadi. Hali boyiga aytganingizdek. Lekin to'pni qabul qilgan paytida anaqada ham xaritada ham issiqlik xaritasida ham juda orqa himoyaga o'tib o'ynar ekan. Endi misol boshqacharoq, bar boshqacharoqdi. Lekin o'yini o'xshaydi, haqiqatan o'yini. Yo, eng yaqini deylik, misol uchun, hozir Benzema ketgan. Menga Havertz yaqin tuyulyapti. Nima uchun? Men davom ettirmoqchiman-da. Havertz Benzema kabi g'aligi qishiq tepish bo'yicha mutaxassis-ku, eski Benzema. Va u bir kep turib, qattadir liderlik xususiyatlarini ko'rsatmoqchi bo'lsa yoki boya aytganingizdek, qurilgan o'yinni ichida o'ynab ketish mumkin-da. Ve o sen asosiy futbolchisan, senga o'ynaladi deyilganda, belki nishonni ham to'g'rilab olishi mumkin. Havertz unaqa futbolchi bo'lmagandi, o'zi hech qachon unga bunaqa hali imkoniyat berilmagan, bu gap gapirilmagan. A Benzema'ning o'rniga keldi deyilishi bu unga og'ir botmaydi, Karpat Maradonasi bo'lmaydi. Qaytanga yanada rivojlanishi mumkindek nishonni to'g'rilab olsa bo'ldi. Va Benzemaga ham o'xshab ketadi. Eski Benzema shunaqa muvaffaqiyatsiz bo'lgan, asosan qora ishlarni zo'r bajargan, chiziqlar o'rtasida zo'r o'ynagan. Xuddi shun ko'proq Havertzni ko'ryapman. Harry Kane'ni ko'rayin. Harry Kane juda pishgan, yetilgan, o'ziga, hali o'zligiga ega bo'lgan futbolchida, o'zligidan bu yoqqa ko'chishi battar aniq qolib kelmaydimi? Endi misol haligi Havertzni men misol uchun hujumchi sifatida olmadim-da, haligi o'shaning uchun olmaganda agar Benzema ketgani aniq, uni o'rniga misol hujumchi olinadigan bo'lsa, Kane'daqa yaqini yo'q baribir. Misol, Osim haqiqatan 9liklar oladigan bo'lsa, umuman Lewandowski, Osim Hen, kim misol uchun 9liklar bo'lsa dunyoda, Yevropa futbolida, Harry Kane Benzemaga eng yaqin. Sanjiru yaqinroq. Ha, endi u ham yoshi kattada eng yaqini misol uchun shu tomondan aytdim. Havertz keyin yana Kane'ni boshqa Real futbolchilarga yaqinlik gollarida baribir misol Havertzni biz hali bo'lmasligi ham mumkin. Ha, u bombardir ham bo'lishi kerak-da baribir. Kamida misol 20 ta gol urish kerak. Havertzda misol uchun men 10 ta urganini ham eslamayman. Chelsiyada misol 3 yil ichida 6 ta 7 ta gol uradi. Vinicius misol qaysidir pallada o'zini naqa olishmi? U ham lekin Rashfordga o'xshagan.
Lekin doimiy bombard emas. To'g'ri, ko'p gol uradi, o'yini chiqsa ko'p Husan Homingda misol harakatini stadion masxara qilib turish kerak uni. U misol uchun qaysidir bir 5-6 gol undan gol talab qilinmaydi, baribir. Undan o'sha qanotni yondirish kerak, paslar berish kerak, doimiy aktiv bo'lish. Asosiy o'yin u tomonda bo'ladi, lekin gol baribir Benzema'dan kutilganda qanaqadir talab bor. Shu tomondan ham aytdim-da men misol uchun Havertz aynan o'sha u ilgari Benzema'ning kamchiliklari o'sha vaziyatlardan foydalanmasa Ronaldo yopib turardi misol. O'shanda ham murabbiylar misol Benzema ba foydali ish qilyapti, yuguryapti, Ronaldoga imkoniyat beryapti degan narsalar bilan uni oqlab turishadi. Havertzda agar misol Vinicius Ronaldodagi statistika ko'rsatmasa Havertzni misol oqlash qiyin-da. Baribir hech qachon u haqiqiy hujumchi bo'lmagan. Shu tomondan. Shunaqa endi Havertzda kechiriladigan bir mavsum ham yo'q demoqchisiz-da. Ha, endi misol Benzemaning boshqa faoliyatida bo'lgan-ku, uni qo'yib berishgan bir turdi. Endi misol Harkin kelsa, 1-2 oy o'rganyapti deylar. U lekin o'sha o'z boshida hali o'yin hali olmasida to'g'ri qarorligi o'xshab turibdi-da. Havertzda o'zi boshdan shubha bor va agar muvaffaqiyatsiz boshlanadigan bo'lsa, o'zi oldindan tanqidlar o'zi yozib qo'yilgan o'zi. Hali agar misol bir nima bo'lib, hatto haliga Salah misol Liverpoolda o'xshab qolgan-ku. Agar Salah Liverpoolda o'xshamaganda o'sha boshida rasa yozib qo'yilgan unga ham. Misol uchun Romada qanaqa vaziyatlar ko'kka sovurardi, unaqa juda kamchiliklari, ochiq kamchiliklari ko'p edi. Xavisda ham uni fazilatlari, misol uchun hamma ham bilavermaydi. Haqiqatda Benzemaga o'xshash mumkin, lekin ochiq nimalari ko'p. Lekin Salohga o'xshab ochilib ketadigan bo'lsa, bir futbolchi kashf qilamiz. Harri Keyn kashf qilinmagan. Harri Keyndan kutilgan narsa. Endi misol eng pragmatik qarorda endi misol Keyn. Lekin Real murabbiyi, Real rahbariyati baribir hozir siz aytayotgan fikrlar bo'yicha tahlil qilishadi. Ya'ni endi risk qilmasa kerak deyman. Real shunaqa-yu. Endi misol qanaqadir bir Ancelotti ham shunaqada, u misol o'rnida Tuchel yo qanaqadir. Lekin Havertzni ham gapirayotgan Ancelotti edi. Intervyularda ko'proq Harri Keyn bilan Havertz ikkalasi varianti gapirilganda ko'proq Kai Havertz gapirayotgan ekan. Bunga ko'proq kim edi? Toni Kroos ta'sir o'tkazyapti deyishyapti ichkarida. Havertzni kumiri Kroos ekan. Endi Müller misol uchun Lewandowski bilan birga o'ynagani shunga o'xshagan bir narsa yasalishi mumkin balki misol uchun. Müller rolida Havertz bo'lsa, Lewandowski rolida misol Harri Keyn balki shunaqa bo'lishi mumkin. Endi Realda yana bir menimcha o'sha City da aytganimdek qanotda misol Kamavinga o'ynadi-yu, bu baribir Kamavinga qanot o'yinchi. Endi Kamavinga o'zi ham butunlay misol uchun o'zini o'zgartirib qanot himoyachi bo'lishga rozi bo'lmasa kerak. Kerak qanotlarda o'yinchi kerak, chunki Qarvaxalam qaridi. Mendi ham endi misol uchun uzoq vaqt Marcelo bo'ldi-ku chap qanotda. O'zi har qanday komandadan qarasangiz, hujum juda o'ta hujumkor bir qanot himoyachisi bo'lsa, narigi tomonda himoyaviroq variant bo'ladi. Chunki Hakimini ketishi ham menimcha shu sabab bo'lgan. Chunki agar Marcelo bilan Hakimi ikki qanotda bo'ladigan bo'lsa, u himoya o'ldi deganda, chunki u tomonda himoyachisi kerak paytda haligi uchtalik himoyachiga aylana oladigan, ko'proq markaziy himoyada o'ynaladigan o'yinchi bo'lishi kerak. Shunaqa holat bo'ldiki, nima Marcelo borligini hisobiga bu tomonda Hakimi ketdi, Carvajal tanlandi va Teo Hernandezni o'zi ham misol uchun Marcelo borligi uchun ketgan. Ya'ni o'sha Marseloni o'zi ikkita qanotda ham ikkita o'sha kelajak uchun naqana voz kechishganda endi hozir o'shani teskasi bo'lib turibdi. Carvajal misol yoshi o'tdi. Bu tomonda Mendi bab hujumga chiqib turgani bilan bunaqaligi texnikchini nima emasda hujumchi emas. Shu tomondan qanot o'yinchisi kerak, Vaskes ham baribir nima emas. Va aynan o'sha Teo Hernandez zo'r tushardi deb o'ylayman. Agar misol uchun. Yo'q, lekin Teo Hernandez varianti umuman ko'rinmayapti. Endi Real Brian Diaz'ni qaytarib olishmoqchi. Bu haqda gaplar bor.
Endi hozir boshqa muammosi ham bor, o'yin qanot vingerlari kerakligi. Masalan, Rodrigo'ni Benzema'ning o'rnida ham ishlatib ko'rishyapti-da. Chunki biladi, baribir ancha yillardan beri o'yin. Endi u ham jo vinger emas, Rodrigo ham. Valverde ham shunaqa. Keyin lekin agarda vinger bo'lsa, boyaga balans bor-ku, bitta tomon yondiradi. Hali xatolari ko'p bo'lib turib, lekin asosiy ishni oladigan Vinicius bor. Bu tomonda deyarli bexato o'ynaydigan, lekin vaziyatlarni xG da eng ko'p ko'kka sovuradigan futbolchi bo'lib qopti Rodrigo La Ligada. Endi o'sha nima ham ketyapti shikilgi menimcha. Asensio ham o'sha ko'proq. Asensio ketdi. Asensio u o'z istaganidek futbolchi bo'la olmagan uchun ketyapti deb menimcha. Ya'ni butunlay boshqa narsa kutilgan kundan kelganda. O'zi bilan o'zi ham kurashdi. Keyin uni o'sha fishkasi bordi yaqinda Sinisha Mihalovich haqida futbol plusda gaplashdik-ku. O'shanda o'zi zarba bo'lmasa men futbolga kirmasdim degan ekanda. Shu bilan lekin Sinisha Mihalovich jang qilgan boshqa qilgan. Bu qiynaldi-da Asensio baribir. Asensio ham masalan hozir qiz haligi Kalexon bordi-yu, shuna o'yinchisi bordi, o'shanga o'xshataman-da. Haligi qaysidir Realdan boshqa bir top klub olgani yana ishonsiz, misol uchun. Men o'zim tasavvur qilsam, masalan, Manchesterga kelishini o'ylasam, o demayman-da, chunki qanaqadir nimasidir kamda o'xshaydi, lekin o'xshab ketishi ham mumkin, zo'r o'yinchi bo'lib ketishi. PSG'ga bordi-da. PSG'ga bordi. Sizni bilmadim endi. PSG'ga borayotgan jamoa futbolchilar yoshlari bo'lsa, xuddi 35 dan tepa deganlarni Saudiya ketayotganidek baholanadi. Barselonaga o'tamiz. Barselonada Busquets ketdi. Busquets ketdi va ikkita o'yinini qatorasiga sharhladi. Yutqizdi ikkita o'yinida. Gap chempionligini qo'lga kiritibgan yutqizganda emas, balki haliga ishonch bildirilgan futbolchilarda baribir o'sha o'yinda o'ynab berish kerak-ku. Masalan, qolganlar bayram qilayotgan Busquets o'ynamadimi o'sha o'yinlarda? Ha? Busquets yo'q, Busquets o'ynamadi. Masalan, Kessiyani qo'yib ko'rdi. O'sha pozitsiyada De Jong sal boshqacharoq o'ynadi va eng muhimi Erik Garsiyani ikki marta foydalanib ko'rdi va Erik Garsiya men minimalka deb yurardim, eng yaqini deb yurardim-da, hali o'xshab ketardi nimadirlar. Lekin umuman hali mas'uliyat yuklangani yoki natija narigi tomonga kerak edi, Real Sociedadga ham kerak edi, Celtaga ham ligada qoladigan hali jang qilish kerak o'yinda mutlaq hali Busquets qadrini o'shunda chiqarib qo'ydi-da. Ana Baldela, boshqalar ular yopishi mumkin, boshqa o'yinchilarni ham o'ynatib ko'ryapti. Gap qanotlarda emas. Busquets muammosi menimcha hozir Xavini boshqalarga qaraganda eng ko'p o'ylantirgan va shuning uchun ham Messi bilan Messi pozitsiyada o'ynamaydi, lekin Messi o'zi bilan yopish mumkin bo'lgan narsalar bor-ku. Messi 3 ta 4 ta muammoni yopishmi? Messiga Xavini ko'p talpingani sababi ham shu deb o'yladim. Hali Messini o'zi uchunmi, masalan, yoshligidagi jamoadoshi bo'lgani uchunmi yoki Barselonani qanaqadir foydalarini ko'zlab emas, Busquets ketganligi uchun Messiga birdan bo'lib ketdi-da o'shandan keyin. Busquets ketishi ma'lum bo'lgandan keyin. Shunga nima o'ylaysiz? Hozir Subimendini sotib olmoqchi. Subimendi eng yaqini deyishyapti o'yin tomonlama. Lekin Barselonani bilasiz, pul masalasida shunaqa bozorlik qilyaptiki, chiqadi. Pul umuman yetmaydi, yarmi bo'ladi, lekin baribir olishim kerak deb turib, hamma bilan gaplashib, hamma 10 ta do'kon bo'lsa 10 ta do'kon bilan gaplashib chiqyapti-da, lekin eng zo'rini olmoqchi. Subimendi bilan o'yinni ko'rganmisiz, qanday kuzatib boshqa qilib turib, o'zi yosh o'yinchilar ichida, yosh trenerlar ichida eng qiyini baribir Xaviga-da, lekin yosh trener emas, ana misol uchun yangi jamoa qurayotgan jamoatga, misol Ten Hag Manu kamchiliklarmi, manu o'yinchilar bor deydi, shunga harakat qiladi. Va chempion jamoaga kelmaydi, hali chempion bo'lish majburiyati ham bo'lmay turadi-ku. Arsenalda ham jinni o'sish bilinadi, o'zi sal natija yaxshilanishi bilinadi. Barselonada o'sha bosim o'sha bo'lgandan tashqari, Xavi yana o'sha buxgalterlik ham qilish shartda, ya'ni misol kimdir olgandan keyin uni shartnomasini o'tkazish uchun kimdir oyligidan ketish kerak, kimdir sotish kerak. Misol nimaga endi 20 ta mashu uchun menga kerak deyalmaydi. Kerak deb kimdir olib ber yana qo'shimcha 21-chi o'yinchini deydigan bo'lsa, men u ikkitasidan yo'ndan ketish kerak. Shunga o'xshagan vaziyatda juda qiyin-da, ayniqsa Busquets misol uchun prostaligi zo'r o'yinchi emas, oxirgi 15 yilda unikal o'yinchi ham-da, ya'ni
Mesela doğrudan doğru onun rolünü bacarır, çok kıyın. Mesela Karaganda Salpal Rodri mas gelişi mümkün. Uyan mesela City'de bu yani için. Kup narsalar, şirikleri hem var mesela. Şirikleri hem işte Rodri kutturuptu. Ha, Busquets, Busquets uzun gapı varken De Jong hakkında. De Jong mesela ben onunla oynaladı. Lekin o kuprak, ben o hücum hücum təşkil qilish, oldinga borish, mana shu narsalarga ko'proq qiziqadi. Oldinga chiqib ketib qol, uni tanqid qilib aytmagan. Undan meni undan emas, oldinroqda foydalanish kerak degan deb maslahat qilgan. De Jong qilib foydalaning. Ha, Erik Ten Hag ham shuni aytgan ekan, misol De Jong hech qachon Busquets bo'lmasligini va agar misol uchun Busquets to'nida De Jongni nima qilinadigan bo'lsa, ham o'sha Busquetsni pasro variantiga ega bo'ladi ham De Jongdan ham voz kech. De Jongsiz ham qolinadi. Shu tomondan o'sha ichki nimalardan Kessie endi baribir misol uchun bu ancha sodda futbolga o'rgangan. Bu familiya so'zi yotish. U misol chiqib Vidal bor edi-ku, misol yaxshi o'yinchi, hech qanaqa misol uchun yomon o'yini bo'lmaydi, aytgan vazifani qiladi. Lekin ish nimasi o'ylamaydi boshqa misol uchun sxema, taktika, o'yin qayerga ketyapti, bunaqa narsa. Qo'yadi o'sha narsani kurashib, to'pni olib, o'sha aytganini qilish kerak. Shunga Vidalga o'xshagan o'yinchi deb o'ylayman. Kessiyani ham qanaqa yaxshi kurashadi nima, lekin agar to'p nazorati, bir murakkablik tomondan ancha yer bilan osmon bo'lsa kerak deb o'ylayman. Shu tomondan kim kelishidan qat'iy nazar, men anaqa katta maqolani ham o'qidim, bir 10 tacha nima sanalganda, 10 tacha nomzod sanalgan va birontasi yaqin kelmagan o'sha va o'zi yakunda shunaqa xulosa qilinganki aniq muammo bo'ladi misol uchun. Yana bir joyda bitta so'z o'qigandim. Xavi bilan Iniesta ikkalasi e'tirof etiladi-yu birga ko'pincha. Bittasi Salohdorga ketgan, keyin ikkinchisi ketgan. Keyin Modrich bilan Kroos ham deyarli shunaqa gapirishadi. Ikkalasi qaysi biri yaxshi deb ham so'rovnomalar ham o'tkazishadi-ku. Endi bu boshqa masala. Bular Busquetsdan yaxshiroq masala, muammo, ya'ni shirin muammo deganda murabbiyga. Chunki bittasi sal qariroq bo'ladi, sal yosh kattaroq bo'ladi, biz ketadi, ikkinchisi qoladi. Busquetsi bitta o'zi deganda, ya'ni Busquetsi o'zi ketadi va boshqa ortidan keladigan yo'q. Busquets shunaqa bo'lib qoldiki, u yagona bo'lib qoldi. Qolganlar baribir jufti bilan bo'ldi doimo. Kimdir kimdir bilan dastak bo'lib turdi deydi. Busquets hattoki o'sha juftlar o'ynagan paytda ham yagona edi. Uni keyin bildi ko'pchilik yagonaligini. Yagona futbolchining ketishi og'ir degan. Hozir misol Busquets hamda De Jong bo'lmasa ikkalasi so'nggi yillarda o'ynayapti, juda katta ishlar qilishyapti, bir-birini yopadi ham. Biz bilmagan detallar ham bor, boshqa narsalar ham bor aslida o'ylagan. Lekin ularni juftlikda gapirmadik-da, juftlik bo'la olmadi ular. Busquets o'zi bo'lib qoldi. Shuning uchun endi sal yaqini Subimendi deyishyapti. Endi Subimendi bechora ham kim o'rniga keladi-da? Agar misol uchun olib qo'yadigan bo'lsa, endi Barselona bir shu savdoni qilamiz deb turib, olgan taqdirda ham hali uncha-muncha odam Azarga berilgan vazifa Dembele, Neymar o'rniga o'ynaysan deyilgan, Fatih Messi'ni o'rniga o'ynaysan. Undan ham og'irroq bo'ladi-da. Keyin yana bitta nima, qaysidir yil bo'ldi, davrlar bo'ldi. Misol uchun Busquets zaxirada ham qoldi-da. Misol Kuman, Valverde davrida misol hozirgi darajadagi master ta'siri. Ya'ni biz ilgari esizda bo'lsa Mirjalol Qosimov davrida Mirjalol Qosimovni o'ylanib ko'rganmiz. Haligi o'rtada shuna o'yinni boshqaradigan dispetcher bo'lish kerak degan narsa bo'lgan-ku fikr hammada. Chunki biz o'sha bilan boshlaganmiz. Eski futboldan ham tashqari haligi qaysidir jamoada o'shanaqa o'yinchi, eng zo'r o'yinchi bo'lsa, baribir misol uchun unga nima qilinadi? Suyaniladi. Qayerdadir misol hujumchi zo'r bo'lishi mumkin. Terma jamoamizda baribir Mirjalol bo'lgani uchun, Mirjalol ketsa o'rnini kim bosadi? Jepari bosadimi, boshqami deb ko'p gapirilardi-da. Shunaqa paytda ketyapti-da hozir. Busquets ham masalan Kuman yoki boshqa hozir Xavi ketib o'rniga boshqa trener kelib hamma ketadigan ketib o'zini o'yinchilarni olib kelinadigan bo'lsa umuman boshqa narsa qurishib Busquets jamoalar o'z dunyoda Barsadan boshqa hamma hech kimda yo'q Busquets. Shunaqangi bir boshqa kuchli jamoa qurish mumkin edi. Xavi kelgandan keyin bu sodir bo'layotgani Xavi ham shu
futbolga tayanadi. O'sha Guardiolani uslublariga, eski Barselona o'sha Busquets taq o'yinchi bo'lish kerakligi, mana shu prinsiplarga asoslanib chunam og'irlik bo'lyapti. Agar balki misol 2 yil oldin ketganda bunaqa og'irlik bo'lmasdi hali. O'rin to'ldirish Busquets bo'lmasa boshqa ikkita misol uchun Apornik qanaqadir o'yinchi olinardi. Hozir aynan o'sha yana o'sha eski prinsiplar, eski qadriyatlar qaytilayotgan paytda o'sha yana o'sha Busquets Xavi bilan nima Pedri bilan Gavi yangi Xavi Iniesta bo'lib qanaqadir eski Barselonaga o'xshab borayotgan paytda ketishi yana anaqa bo'lyapti. Og'riqliroq bo'lyapti menimcha. Xullas shu Barselonadagi eng asosiy muammo maydon markazi. Endi himoyada ham bir himoyadan endi himoyadan ko'ra menimcha oldingi chizig'ida bo'lsa kerak ko'proq chunki men kecha qaradimmi misol uchun Lewandowski 23 ta golda keyingi Bombardida 7 ta adashmasam Rafinha bilan yana kimdadirda endi bu darajada bo'lmaslik kerakda qanaqadir 10 tadan ko'p gol uradigan ba'zi o'yinchi kerakda hatto Realda ham o'sha Benzema'dan keyin Vinicius Asensio'da sal yaqinroq Benzema o'zi ham kamroq urgan qolganlar ham sal bir-biriga yaqinroq lekin hozir Lewandowski o'sha gol urish nimasi vazifasi yaqqol misol uchun barqaror gol urib turadigan hech bo'lmasa 2 ta o'yinda bitta endi Lewandowskidek futbolchi kelgandan keyin boshqa futbolchilar ham gol uradigan odam keldi deydida endi o'zi shunaqa bo'ldi-ku yo baribir Ronaldo borligida ham misol uchun urardida Benzema kamida endi 2 ta uchrashuv yo endi Lewandowski ham yosh katta bo'lib turib yosh Barselonaga keldida unday o'ylab qaraydigan bo'lsa hamma ketgan paytiga Suarez ketgan edi. Yana misol uchun 1 yilga qaraydi Lewandowski misol 23 ta golni qaysidir qismini kimdir urish kerak baribir. Gap faqat misol o'yin uslubi misol aytganingizdek bitta hujumchiga tayanilgan bo'lsa aytganingizdek misol Holandda City'de ham misol 50% gollarni Holand turyapti. Keyingisi ancha past. U boshqa masala chunki o'yin shunga qurilgan, qolganlar shunga xizmat qilyapti. Ha bu normal deysiz. Holand o'zi ham misol uchun mashina, gol mashina deb normal. Lekin bu yerda bularda vaziyatlar ham ko'pda. Misol juda ko'p o'sha Brunollar o'yinda Brunol bo'lib turganlarning ko'pida ham misol uchun ikkinchi golni uralmaslik nimasi bo'lganda, Rafinada juda ko'p vaziyat bo'lar, 4 ta 5 tadan bitta uradi. Bu narsa misol uchun bu yil Real qanaqadir o'zini muammolariga ega bo'ldi. Lekin agar misol Real yana sal kuchayadigan bo'lsa Barselonada qiyin bo'ladi agar misol yana gol uradigan anaqa bo'lmaydigan bo'lsa. Shuning uchun Messini olish kerak edi mayli. Endi PSG'ga o'tib qo'ya qolamiz, menimcha oxirgi mavzu. Bavariya tushunarsiz hozir Bavariyada. Birinchi marta misol doim Bavariya eng tushunarli bo'lganda misol nima qilish. Hozir ham hattoki menga tushunarli edi. Bunaqa muhokama qilish shart emas dedi. Muammosi o'tib ketdi-yu. Salih Hamid qaydadi boshqa qildi. Endi bahorda. Yana futbolchilar og'rishi mumkin. Guerrero tekinga o'tdi misol uchun. Kuni kecha. Yana bahorda ma'lum bo'ladi-da. Shunga PSG qiziq mavzu. PSG global tema bo'lib turibdi-da. Hozir Neymar ham ketish arafasida Barselonaga qaytishi mumkin ekan. Ha, boy chap qanotda Barselona Neymar to'ldiradi. O'sha tomon muammo bo'ldi yurasa Gavini qo'yib ko'rdi, Dembele bechara yugurib yurdi, o'xshasa o'xshasa. Juda qiziq bo'ladi baribir Neymar. O'zi jahon futbolida oxirgi payt shunaqa bo'ldiki, futbolchilar haddan tashqari hali yosh ham qanaqa bo'lib ketdi, ko'tarilib ketdi-ku. Masalan, 35 yoshgacha bemalol o'ynash. Shu ham va agentlar ham, futbolchilar narxi ham o'zlari qo'yishayotganligi uchun ham Ronaldodagi futbolchi jamoa topolmay qoldi. Messi qancha kecha g'alaba bo'ldi, to'g'rimi? Oxiri ketdi, Barselonaga kira olmadi. Neymardagi futbolchi talash bo'lib ketishi kerak edi. O'zi bunday o'ylab qarasa bu talant, lekin u oyligi Barselona bilib turibdi, hamma bor. Neymar ham bilib turibdi, olmaymiz. Kerak bo'lsa, iloji bo'lsa pul bilan kelsang, pul bersang o'yiningizdan degan holatda turgan dedi. Shuning uchun PSG'ning kelajagi siz uchun ham aniqmi? Hali bo'ldi, tugadi degan. Galtier ham ketdi, Messi ketdi, Mbappe qoldi, Ramos ham ketyapti. Bu g'alati. Mbappe ham mana shu bo'hronning ichida hozir intervyularda ham sal ishoralar beryapti. Juda bir sadoqat ko'rsatmayapti oldindagi
PSG'ga nisbatan Real bu yil Osiyo endi o'tam bu yil Real'a pul berish kerak bo'ladi-da, shu tomonlari bor. PSG'ni g'oyasi o'sha Qatar 2022 ni o'tkazib olish uchun qilinganligi rost bo'lib chiqyapti. Yo'q, endi ba natija bo'lib shunaqa ekip to'g'ri kelgan bo'lishi mumkin. Pikka aynan o'sha 22 ni hisob qilgan, ya'ni o'sha Messining kelishi nimalar hammasi o'sha jahon chempionatiga qarab qilingan bo'lsa ham, lekin mana bu bugungi holati bari ko'proq natijalarga ham bog'liq bo'lsa kerak. Ali chempionatda misol uchun chempion bo'lganlar juda aniqa. Yo, shular bir qanaqadir reja qilsa bo'lmaydi. Mana misol uchun Manchester City'ni ko'rishdi. Endi ular o'zi menimcha bir futbolni rivojlantirish uchun ham qirishmaganda, o'zi boshida ham niyat boshqacha. Fransiya emas, Angliya boshqada va ligani ham farqi bor menimcha. To'g'ri, hozir endi misol Bavariyada ham shunaqa qilish kerak edi, o'zi Fransiyada shunaqa. Lekin shu qatarliklar menimcha shu mutaxassislar bilan shu komandasi bilan ham Angliyada shunaqa qiladigandek tuyuladi. Ya'ni neadekvat yondashishadi. Yo, endi ba'zi Angliyada tezroq naqa bo'lardi, lekin zarbani tezroq olardi. Misol ana bo'ladi anaqasi. Hozir misol biz PSG'ni har yili kuchli favorit deb kelamizda. Bahorda aslida muvaffaqiyatsiz mavsum bo'layotgani bahorda ma'lum bo'ladi. Chempionlar ligasidan chiqib ketadi. O'zi mavsum tugadi. Ungacha favorit bo'lib turar. Lekin bitta ikkita o'yinda hal bo'ladi-da, hammasi xuddi o'sha paytda o'sha o'yindan kelib chiqiladi. Tahlil qilib nima qilish osonroq tuyuladi, lekin agar Angliyada bo'ladigan bo'lsa, 4-5 ta top klub qarshilik qiladigan bo'lsa, misol uchun Fransiyada Lil bo'ldimi chempion? Nitsa. Nitsa bo'ldimi? Lil. Lil misol bitta Galatasaray bo'ldi-da, uni olishdi. Bitta naqa bu qarshilik ko'rsatdi, o'zi ola olmadi. Bu yil ham Lens ozgina qoldi. 2000 ha Monako 2018 mi 17 da Monako bitta naqa yulduzlar bilan Mbappe, o'sha Bernardo Silvalar bilan chiqqan. Unga ham berib qo'ygan. Masalan, Bavariya berib qo'ymasdi-da. Ha. Shuning uchun ham Angliyada agar misol uchun bunaqangi bir 3-ta yulduzni olib kelib, pressing qilmasdan qanaqadir bir naqa karnavalni bir o'yin qilinadigan bo'lsa, o'sha 1-2 mavsumda sharmandalar chiqib ketardi menimcha-da. Har qanday o'rtacha komanda ham naqa qilish mumkin-da. Shu tomondan haligi qulat Fransiya chempionati babi boshqaruvchilar uxlatib qo'yishi mumkin deb o'ylayman. Haligi natija yaxshi, zo'r ketayotgan bo'ladi. Chiroyli gollar har o'yinda Messi, Neymar, Mbappe bir-biri paslar bo'ldi, yoramiz deydi. Bahorda yana bir normalni bir komandaga kelganda anaqa qolaveradi. Yana bitta jamoa bor ekan, baribir gapirib ketmasak bo'lmaydi. Hozirgi ishlari qiziq tuyuladi. Superligadan chiqib ketgan yoki chiqishga ariza bergan Juventus. Oxirali yetib kelgandek tuyuldi-da. Shudib bo'lganini go'yo ko'rsatyapti. Rahbariyat ketdi, boshqa qildi. Juventusni ishi endi faqat maydonga bog'liq emas. Ko'proq Allegri'ni aytishyapti. Shunaqa chappasiga yurib ketdi. Misol Chelsea'nikini tushunsa bo'ladi. Bu urushga bog'liq-da baribir. 24 fevral bo'ldi. Keyin Abramovich sanksiya oldi. Bunda sabablar bor, aniq tiniq ko'rinib turadi. Katta bir kuch ketib qolgandan keyin Chelsea'ni Bo'lidan farqli ravishda Abramovich yaxshi ham ko'rar ekan-da, hali ma'lum bo'ldi. Yaxshi ham ko'rish kerak odam. Yaxshi ko'radigan paytida u hattoki jamoadan chetlashdi ham-da. Va shu yaxshi ko'rish ham bo'ladi-ku. O'zi o'sha Abramovich ketayotganda esida bo'lsa gaplashgandi shuni, misol uchun keyingi egasida asos qo'yiladigan talab, misol uchun yaxshi ko'rinish, o'zining egosi. Bo'lilar yaxshi ko'rmayotgandek-da, hali umuman qayerga kelganini ham baribir jamoaning ruhiyatiga kirib olish kerak-ku, qonini bilish kerak. Juventusda boshqacharoq mana shunaqa Chelsea'ning ishlari bo'ldi, lekin o'zlariga o'zlari qilishdi-da. Bu joyda Barcelona bilan Realni ham qo'li bor, Super Ligani ham va Angelini ham haligi oshnasi bo'lib qolganligi, Cheferin bilan keyin Real Barcelonaga hech narsa qila olmasa ham faqat Juventusni azoblashdi-da. Endi unaqa ham emas, bunaqa emas. U mahinatsiya isbotlayotgan bo'lsa ham biz aytamiz-ku, misol hamma qilyapti-yu degan narsa modada-ku o'zi, jamiyatda ham boshqada. Italiyada aniq-da endi u Italiya bo'lib, Italiya shu bilan shakllangan, Italiya futbolida bunaqa muammolar ko'p bo'lgan. Boshqa joyda bo'lsa ekan, ha bular qilgan, hozir City misol uchun ayblanadigan bo'lsa, aniq City ayb bo'ladi-da, boshqalarga to'nka olmaydi.
Çünkü bu Angliya Premier Ligasida qilinayotganligi bo'ldi. İtalya'da har doim bo'lib kelgan, lekin Juventusni atayin jazolashgandek tuyuldi menga. Shunga Super Ligadan chiqib ketgandan keyin hozir jazolar yengillashishi mumkin, hech bo'lmasa to'xtashi mumkin deyshapti. To'xtasa ham yaxshiligi hozir. To'xtasa Juventus Allegri bilan siz fikrizchada endi boya do'stlar bilan gaplashganimizda Juventuschilar juda Allegrini tanqid qilib yuborishdi. Sizning ham fikringiz shunaqami? Allegri bilan umuman hech qayerga bora olmaydimi yoki Juntolini olib kelib, xuddi Napoliga o'xshab turib rozi bo'lib pastdan mesela Manchester Unitedda shunaqa davrlar bo'ldi-yu, rozi bo'ldi, tushundi. Arsenal shunaqa bo'ldi. Bo'ldi, o'tmuş bo'ldi. Endi hozirgi vaziyatimizga rozi bo'lishimiz kerak degandan keyin ko'tarilishni boshladi-da. Toyinki o'tmishni ko'rsatib tursa ish bitmadi. Juventusda hozir yaqin o'tmuş turibdi-da baribir. Va hali ham jamoa tarkibi hammadan kuchli deb tuyuladi. Kimdir hammadan kuchli deydi, kimdir yo'q deydi. Shunga Juventus kelajagi qanaqa ko'rinyapti sizga hozir? Endi bab Italiyada osonroq bo'lsa kerak deb o'ylayman, chunki Manchester United qanaqadir tushib ketdi oldingi darajasidan deyilgan paytda haqiqatda tushib ketgan edi. Haqiqatda misol o'sha eski Manchester darajasidagi yangi top klublar paydo bo'lgan, o'sha City, Liverpool va o'sha ochkolarda ham, o'zaro o'yinlarda ham bu narsa ko'rinib turardi. Misol uchun 30 ochko, 25 ochko pas misol chempion jamoadan shu darajada raznisa misol har yili shunaqa raznisa chiqardi. Bu yaqqol o'rtadagi farq ko'rinib turardi. Aliga futbolchilarning tarkib darajasi, ular o'ynayotgan o'yin yoki Yevropadagi ularning natijasi bilan Manchesterdagi bu narsa juda yaqqol ko'rinardi va o'sish kerakligi qanchalik tubga botilgan ko'rinadi. Nimada Juventusda unchalik emasdi baribir. Chunki Italiyada misol uchun har yil yangi chempion bo'lyapti va bu keyingi Lazio bo'ladi. Keyingi yili Inter Milan navbati bilan bo'lyapti. Hozir Juventus misol uchun mana bu jamoalardan manuncha darajada pasayib ketdi deya olmaysiz. Hozir o'sha olib qo'ygan 10 ochkosini qo'shadigan bo'lsa, Juventus 2-chi o'rinda. Napoli kelasi yili hozir o'sha Napoli bilan Juventusni Napoli shu darajada Juventusdan oldinda ham deb bo'lmaydi. Haligi o'yin o'yinda yaxshi o'ynagan bo'lishi shu mavsum uchun. Masalan Arsenal ham shu mavsum Chelsea'ni yutdi, boshqani yutdi, lekin Arsenal Chelsea'dan shu darajada o'sib ketdi demaymiz-ku. Shunga o'xshagan holat Italiyada shuning uchun misol uchun kelasi yildan ham yana bemalol chempionlik uchun kurashsa bo'ladi deb o'ylayman. Allegriga keladigan bo'lsak, o'zi Allegri shunaqa trener, ya'ni yo u bilan yutasiz. Agar yutqizadigan bo'lsa, juda butunlay yomon yutqizasiz-da. Haligi misol uchun yutqizgan bo'lsak ham chiroyli o'yinlar bo'ldi, yaxshi kurashdik. Mourinho'lar tipiga kiradi. Ha. Yaxshi kurashdik, yaxshi gollar, yaxshi chiroyli qanaqalar bo'ldi deb qanaqadir pozitivni tugatib bo'lmaydi. Yutqizgan agar chempion bo'lmaydigan bo'lsa, boshqa ishonadigan uni naqasi yo'q. Fishkasi. Fishkasi yo'q. Mana shuning uchun Allegri deydigan nimasi yo'q. Bu faqat Allegri bu kamchiligini o'sha chempion bo'lib yopish kerak edi-da. Endi o'sha misol uchun bar kutilgan narsalar bo'lmadi. Misol Pogba, Di Maria o'sha o'tgan yil yozda o'sha yig'ilgan o'yinchilar hammasi jarohat oldi, boshqa narsa bo'lib kutilgan narsa bo'lmadi. Endi misol har bir marta 12 ochko olib tashlandi. Keyin qaytarib berildi, yana 10 ochko olib tashlandi. O'sha olib tashlangan paytlarda ham qarasiz 2-3 marta anaqa muvaffaqiyatsiz o'yinlar bor. Misol uchun qanaqadir ta'sir qiladi jamoaga. Agar misol u narsa bo'lmasa ham o'sha birinchi 12 ochko olib tashlang 15 oladimi 12mi? 15. 15 olib tashlagandan keyingi 2-3 ta o'yinda kamida bir 7-8 ochko yo'qotib yuborilganda. Misol bu o'sha bitta tempda yuqorida ketadigan bo'lsa u ochkolar qo'lga kiritilishi mumkin edi. Hatto Napoli bilan chempionlik uchun kurashishi mumkin edi. Shunaqa seriya ham bo'ldiki, Italiyada misol 8 ta gol qo'yib olmagan seriya bo'ldi. Bu narsa baribir bunaqa seriyalar ayniqsa o'sha Allegri'ni stilida haligi o'yini bor murabbiylar har qanday holatda kubokda ham chiqib turib boshqacha o'ynab misol xo'p bunda bo'lmayaptimi Yevropa ligasida o'zini ko'rsatib yutib olib ketishi mumkin-ku. Bunaqa haligi pragmatik himoyaga o'ynaydiganlarda natija muhim baribir. Oldingi o'yindagi natija keyingi o'yinda ham ta'sir qiladi. O'sha narsa ushlab turadi. Shu Bruno davom etishi mumkin edi.
Şu baribir chetki narsalar ta'sir qildi deb o'ylayman. Juventus o'ziga kelib olishi mumkin. Mümkün. Bu qiyin narsa emas. Italiyadagi boshqa raqiblarga nisbatan orqada emas demoqchiman. O'yindan ham boshqa tomondan tarkib jihatdan ham hali holati bor-ku, ular bir qiziq ishda qilishyapti-yu, o'zi boshida o'sha Paratici kelishidan boshlangan ishni hamma biladi. Marotta ketgan. Hozir ham Juntolini olib keldi-da, bitta majlisga Allegri kelasini olib kelib qo'yishdi, lekin Juntoli birinchi bo'lib murabbiyni almashtirishimiz kerak deb turibdi. Qiziqdi, yana qilayotgan ishlari. Narigi tomonda yana bitta masxaraboz rahbar bor, De Laurentiis. U Spalletti bilan xayrlashadi, ba'zi futbolchilarni sotib ham yuborishi mumkin va shu bilan Juntolini ketqizyapti-da bemalol, masalan, Juventusga. Levi Keynni hech bo'lmasa Angliyaga emas, chetga jo'natishim kerak, ertaga menga gol urishi mumkin deyapti-da Juntolini bemalol Juventusga jo'natib yuborayotgandan bilsak bo'ladiki, ko'p ishni qilmadi u o'zi. Men qilganman degan narsa bordi unda o'zi. Hali ijodkor bo'lganligi uchun, kinorejissyor bo'lganligi uchun keyin baribir tan olishimiz kerak. Pastki hali botqoqda olib chiqqan-ku Napolini, umuman 3-chi ligada bo'lgan paytlarda sotib olib, Napoli degan nom yo'q bo'lib ketgandan keyin olib chiqdi-ku. Shuning uchun o'zini ulushi ko'p deb o'ylaydi-da. Shu tomoni bor. Endi oxirgi ham bo'lishi mumkin, chunki masalan, Napoli bu yilgi Napolidan kuchliroq Napolilar ham bo'ldi-da 2-3 yil oldin. To'g'rimi? Nega? Sarilik. Sari paytida shunchaki u paytda Juventus bor edi, misol uchun 97 ochko olganmiz, 98 ochko bilan Juventus. Bu yil o'sha Juventus yo'q edi-da. Ya'ni Napoli bo'lmasa boshqa Inter, Milan, Lazio har qanday jamoa chempion bo'lishi mumkin bo'lgan. Angliyada shunaqa jamoa pastga tushib ketdimi? Boshqaruvda ham, trenerlar ham, tarkibda ham hamma tomonlama cho'qqiga chiqib bo'lgan, misol City, Liverpoollar borki, o'zi ko'rib turasiz, ularga yetib olish uchun kamida bir 4-5 yil kerak, to'g'ri qarorlar, to'g'ri transferlar, mana uncha pul kerak deysu. Italiyada bunaqa jamoa yo'q-da hozir. Misol Juventus hozirgi turgan holatida ham misol shunchaki kuchli jamoa Juventus, Napoli yo Inter deb o'ylaysiz, qaysi biri? Inter so'nggi yillarda baribir Inter bekorga Chempionlar Ligasida finalda emasdi. Endi unda sal boshqa sabablar ham bor. Yo, Napoli bu yil o'yinida Napoli kuchli bo'lishi mumkin, lekin o'sha aytganingizdek, misol keyingi yili birinchi turdan misol yana Inter qanaqa bo'lar, favorit bo'lsa kerak. Inter xavfli va o'zi Juventusga birinchi bo'lib xavf solgan, Juventusni taxtidan qimirlatgan Inter bo'ldi-da. Qolganlar uncha qimirlata olmadi-da. Men Juventus o'zi chiqib chempion bo'lgan mavsumlari ham bo'ldi, Roma'da yurgan paytda. Lekin Sarri'ni paytda, Sarri chempion bo'lgan yili Conte kelib turib, birinchi mavsumda birinchi o'rinda tugatdi. O'sha tomoni bor. Oxirgi mavzu cho'zilib ketib qoldi. Buni gaplashmasak bo'lmaydi. PSG'ga oid ham Leo Messi temasi. Shuni yopib qo'yaylik endi. Bu hali poster uchun chiroyli turadi-da. Salohga ham chiroyli turadi va sizning fikringiz menga juda ham qiziq. Men tortishib yuribman Daryoda futbol prezidenti ko'rdiz, keyin ham boshqa joylarda ham rosa gaplashib yotibmiz. Endi siz hozir fikr bildirasiz, aniq Miami'ga o'tgandan keyin. Unda umuman bunaqa gap yo'q edi. Miami varianti ko'rilmayotgan. Bor edi, eshitdilar. Miami'ni hatto men bir chetda o'qigandim, shu keyinchalik birinchi planga chiqib ketdi hali Barselonaga berish anaqasi bor ekan, shartnomasi bor ekan ikkalasini o'rtasida degan. Uni bor yoki yo'qligi hozir tasdiqlanmadi ham. Keyingi manbalarda ko'rdim. Buna gap yo'q deyotganlar ham bor, ba'zilar boram deyishyapti. Lekin bu ko'proq Messini o'ziga bog'ladi deb o'ylayman. Messi xohlasa va ayniqsa anu Barselona xohlasa, bu amalga oshishi mumkin. Chunki hamma narsa Messini qoshqovog'iga qarab qilinyapti, lekin Messini o'zi Barselonani qoshqovog'iga qarab qo'ygan. Bir qiziq anaqani orasida qolib ketdik, uch burchakka orasida qolib ketdik. Endi bu primitiv savollar bermoqchi emas edimmi, lekin xuddi shu yo'sinda bermoqchiman. Messi pulni tanladimi? Messi, misol uchun, biz siz bilan biz misol ishimizni o'zgartiradigan bo'lsak, ish joyimizni, ishimizni, shaharimizni, yashaydigan shaharimizni baribir pulni tanlaymiz. Pul rol o'ynaydi. Birinchi o'rinda, chunki bizni ehtiyojlarimiz hozir misol biz topadigan pulimiz bizni qanaqadir bir eng zo'r xayolimizdagi yashash tarzimizga
dan pastroq bo'lishi mumkin topayotgan pulimiz. O'z-o'zidan o'sha pulimiz shunga yetkincha doim pul birinchi o'rinda turadi. Haligi to'g'ri o'sha qo'lingizdan kelgan ishni qilasiz, xohlamagan ishni qilmaydi. U qadriyatlar va u boshqa masalalar. Aynan o'sha kasbga, o'sha shaharga, o'zingizni misol komfortingizdan voz kechishga tayyor bo'lasiz misol uchun bir yil Rossiyada ishlab kelsang, men shuncha pul beraman. Dediğim bu ise oylab kalamız da var bir çünkü hesap kitap kılıp hani onu işlerimizi bitirip alışımız mümkün eken diyeyim. Ben şunun misal... için hem işler yürürüp de olsun, köpçülük. Köpçülük, misal 90% adam, belki misal Uzbekistan 99% adam şuna kadar. Lekin köpçülük misal püllü tellerdi ya ki püllü tellemedi de ayıbla etkenlerim var. Pulni talladib ayibla etganlarim bor. U bu aslida buni ayiblash noto'g'ri deb o'ylayman, chunki u haqqi bor, o'zi xohlagan narsani tanlashdi. Shunchaki misol uchun uni ichiga kirib fikrlarni misol uchun mantiqan oxtaradigan bo'lsa, u uchun misol o'sha eng komfort, eng orzudagi yashash darajasidan ko'ra o'zi ko'proq pul topadi. Ya'ni misol hozir o'sha topayotgan puli ikki barobar ko'paygan taqdirda ham hozirgi yashashi yaxshilanib qolmaydi-da. Endi bu his qilmaydi. His qilmaydi bu pulni. Misol uchun summada ko'payishi mumkin, kimdir tushuntirishi mumkin yo misol hozir Messida 200 hozirgi yashash sharoitida shunaqa rasxod qilishida 200 yilga yetadigan bo'lsa, xo'p 400 yilga yetar. Bu misol uchun uni bugungi hayotida hech qanaqa rol o'ynamaydi pul. Rasxona bo'lgandan keyin to'g'ri masalan biznesmenlar bor, misol o'sha darajaga yetgan puli, lekin ertaga kecha ishlaydi. U boshqacha fikrlashi. Biz ham misol uchun o'sha pulni bizga bersa, biz bo'ldi deb umrimiz oxirigacha yotishimiz mumkin o'sha pulni ishlar. Lekin ular unga tiyinlab chiqqandan keyin u pul qanaqadir muvaffaqiyatni ko'rsatkichi bo'lib qolgan ular uchun pul. Misol Elon Musk yoki qanaqadir Forbes'da nechinchi o'rinlarda yurishi, ko'tarilishi, u narsa bu pul mana shu narsa olaman, buni ishlataman, mana bu ehtiyojim uchun degan narsa emas ular uchun pul. Ular uchun muvaffaqiyat, misol uchun 1 milliard topdim, o'tgan yili yarim milliard topdim, bu yil 2 milliard topdim. O'zini o'zi nima, kak Ronaldoni gollarini sanagandek sanaydi ular uchun pul. Shu tomondan biznesmenlar u boshqacha fikrlaydi, biz ehtiyojimiz vaqtdan boshqacha fikrlaydi. Messi bo'lsa, baribir birinchi ochirda misol komfortini, o'zini xohishini o'ylagan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Ya'ni o'sha qayerda yaxshi yashaydi, bolalari, oilasi birinchi bor, birinchi pozitsiyada o'sha menimcha ham o'sha tanlovda birinchisi Barselona bo'lgan, oxirgi o'rinda Arabiston bo'lgan. U o'rtada misol Amerika yoki boshqa variantlar ham bo'lishi mumkin, misol uchun chiqqan bo'lishi mumkin, uni bilmaymiz. Arabiston baribir oxirgi variant bo'lgan, chunki baribir misol Messi tomonidan o'ylaydigan bo'lsa, uni hayot tarzi, ishonchi, nimasi, hamma tomonidan o'ylaydigan bo'lsak, Arabiston baribir noqulay. Misol uchun yashash uchun, dam olish uchun, nima tag'ina misol hozir men o'ylayman, ko'p misol ketayotganlar qiziqib qolganini nimasi ham shu Qatardan keyin ro'y. Chunki ko'p futbolchilar bordi. Ilgari misol Arabiston deganda bir cho'l, bir qanaqadir bir ilojsiz bir holatni tasavvur qilishgan bo'lsa, Qatarni ko'rishdi, yashasa bo'ladi, o'ynasa bo'ladi, qanaqadir bir yangi zamonaviy salpal ilgarigi Xitoy yoki Amerikaga o'xshab qoldi hozir Arabiston. O'shanda ham misol uchun Kante boryapti, Benzema boryapti. Ular uchun begona emasda bu hayot. O'sha yerda Benzema ham misol o'zi bo'lmasa ham ota-onasi o'sha hayotdan kelgan. Kante misol uchun u har qanday nimada Kante Messi uchun baribir o'sha qanaqadir hozirgi yashash tarzi noqulaylik, qulayliklardan kechib qanaqadir 600 millionni 800 millionga aylantirgandan ko'ra baribir hozirgi nimasini olaydi. To'g'ri, endi aytilyapti, Amerikadagi berilgan taklif ham nima bilan teng. Misol uchun ulardan kam bergan yo'q. Yillarga sochib yuborasiz. Lekin u misol qanaqadir naqd pul emasda, qanaqadir foizlar, bir narsalar. Biz misol arablar shartnomasini ko'rganmiz yo'q, summasini ko'rdik. Balki arablarni ko'ngani u summadan tashqari qanaqadir shartnoma. Buni Messi gaplashib bo'lgandan keyin, hali ko'ngandan keyin misol savdolashgan bo'lishi ham. Menimcha o'sha xo'p Amerika misol uchun agentiga aytadi, bo'ldi Amerika varianti gaplashdigandan keyin xo'p anular misol arablar menuncha taklif qilyapti. Hech bo'lmasa misol
Çünkü barış gereksizlerdi teklifliyim deyken ki, öyle o pul yok, bari bana da beremeydi. Bana şuna kadar Apple'da çakırardı, o hami, bu hami kılıp, kızıktırıp, neyse kılıp, hesap kitaplar bilen, o şey sunmaya yetkizgen bu işin. Saudi'ye rol oynayabildi az. He, kanaka aşırı bergen bu işin mümkün. Belki Saudi'ye o 200 milyon, 500 milyondan taşkarı, şuna kadar narsalar yan bugün bu işin mümkün. Biz bunu bilmemiz ki, o şey kanaka da ungeyem, Neymar'geyem, o'tganda faqat o'sha 220 milliondan tashqari mingta sanligi yuzi bo'lasan bir narsalar Mbappeni shartnomasida ham shunaqa narsalar ko'p, hali qo'shimcha narsalar. Shahzoda deyarli. Messi Naryoda ham bo'lishi mumkin, nida biz bilmaymiz. Lekin 100% aniq misol arablarning shartnomasi, naqasi taklifi ancha baland bo'lgan naqadan. Saudiyankidan. Buni xuddi shuna holat o'zi men ha, Manchester'da iki kişi olmoqchi-yu, bittasi Amerikalı, bittasi nima? Arab. Bu Arab o'sha stolga o'sha 6 milyard qo'yibdi. Mana 5 milyard senga, 1 milyardini klubga ishlataman, 500 millionini qarzga yopaman, mana deyapdi-da, bo'ldi-da. Kak o'sha Al-Hilol taklifiga o'xshagan. Ha, u Radcliffe nima deyapdi? 50% ini mana beraman, mana 2 milyard, qolgan 1 milliardni mana o'zlarining aksiya bo'lib turadi. Yana 3 yildan keyin qolganini sotib olaman. Mana shunaqangi nimada taklif. Shu tomondan misol amerikaliklar qanaqadir arablarni taklifiga yaqinlashtirgan bo'lishi mumkin, lekin baribir Messi o'sha birinchi ochilish Barselona, ikkinchi Amerika, uchinchi nima bo'lgan? Hattoki baribir Barselonada qolganligi intervyusida bilandi-da Mundo'ga berdi, Deportivo'ga kecha hamma kutdi. Ataylab qilishadan bo'lib finalga moslab berdi-da. Final paytida bo'ldi. Intervyu qitmirlik qilib tur Chempionlar Ligasi finalda qilmabdi dedim. Men unda o'sha paytda ham qilishim mumkin edi, 3 kun o'tib. Nima farqi bor? O'sha payt hamma ikkiga bo'linardi dunyo, bari Messi bu yerda intervyu berardi. Endi Ronaldo ehtimol Real chiqqanda qilishi mumkin edi shunaqa qitmirlik. Endi bir City bor edi, ustozi bor edi, unaqa qilmagandir. Endi buni o'ylab ham ko'rmagandir, men taxminim. O'shanda juda ko'p haligi tushuntirish ishlari shunga ketganda, bunda qarasangiz, butun intervyuning qismi Barselonaga bo'lgan munosabati, boshqa narsasi, keyin hattoki men 2-3 ta futbolchi ketishini bilgandan keyin bunga aslo ko'nmadim. Bunaq qilib turib kirmoqchi emasman deyishi yanada bo'lgan haligi munosabatini ko'rsatadi. O'zi anchadan buyon Barselona hozir mana 2009 o'sha Guardiolaning o'sha Barselonasiga 12 yil, 13 yil bo'lgan bo'lsa, o'sha paytda yosh bo'lgan o'yinchilar Barselona deb ulug'aygan, baribir muvaffaqiyatliligiga to'g'ri keladi-ku. Qaysidir yillar bo'lgan, misol Manchester United xolagan o'yinchini olgan, chunki o'sha o'yinchilar yoshligida Manchesterda kuchli paytiga to'g'ri kelgan, shu ham rol o'ynaydi-ku. Men o'ylayman, misol 10 yildan keyin City deb futbolchi olish oson bo'ladi-da. Shunga o'xshab Barselona bundan juda ko'p suiiste'mol qildi deb o'ylayman. Hali misol Abameyang ko'p bunaqa o'lchoqlar, voqealar, Abameyang, Rafinyalar, haligi Kundelar, undan ikki barobar pullar taklif bo'lyapti, nima bo'lyapti? Haligilar Barselonani tanlashini va hattoki Realga kelishi o'xshamagan futbolchilar Barselonaga o'tib ketishi bor, Neymar, Suares. Boshqa joyga ketmayapti-ku. Qarama-qarishdan. Hozir ham misol o'sha aynan shu futbolchilarni shu muhabbati, Barselona o'ynay istagi, qanaqa yoshligidagi havasmi, shunaqa narsalarni manipulyatsiya qilib ham ko'p nimalar qo'lga, misol Abameyangni shundan oldi, Lewandowski, Rafinha ko'p o'yinchilarni kamroq pul bilan ham rozi qildi va o'zini misol veteran futbolchilarni, misol uchun Pike, Alba nimalar oylilarni pasaytirib tashlab, keyin uni qaytarib bermay, ular kechib olishga ham majbur bo'ldi. Hozir Messi ham misol bilinib turibdi. Misol keyingisi Neymar bo'lib turibdi-yu, arzon pulga ham kelaman deydi. Hozir Messi ham baribir o'sha intervyusidan bilish mumkin, misol uchun Barselona o'zida Barselona harakat qilmadi degan narsa bor-da, misol uchun. Men o'ynashim uchun misol Barselona jinni harakat qilganda, hatto o'sha 2 yil oldin ketayotganda ham qanaqadir Barselona Messi yig'ladi, o'qildi, oylik bir narsalar deyildi, lekin Barselona o'zi misol ketishini xohlab turgani, o'zini biroz shunchaki oppoq chiqishga harakat qilgani eskiyaligi Bartomeuda bilinib qolgan edi. O'zi aybdor bo'lmasligi, futbolchi o'zi pul uchun ketayotganday qilib ko'rsatishga nima qilingandi,
shu intervyuda ham bilindi, misol Messi Barcelona xohlaganlik, o'shanchalik Barcelona Messini xohlamagan. Hatto bitta Xavini ham oqlab o'tib ketganki, gap Xavida emas degandek qilib. Men faqat Xavi bilan gaplashdim degan. Ha, Laporta o'zi uch tepadagi nimalarda bu masal har narsa chiqib ketishi mumkin, jurnalistlar demak Xavi xohlamagan. Ilgarigi nimalar bordi-ku, Xavi faqat Messi ketsa boraman deyapti degan fikrlar chiqqan o'shanda. Shuni davom etib ketib, yana Xaviga ko'p udar bo'lishi mumkin. Menimcha aynan o'sha Xavini ham ataylab eslab o'tib ketdiki, gap unda emas. Men o'sha rahbariyat agar xohlaganda, men tayyor edim. Ijara bo'larmi yoki kamroq oylaymi, nimami deb naqa qildi-yu, menimcha Barselona xohlamadi shekilli. Tushunarli. Fikr mulohazalar uchun rahmat. Messi mavzusi bilan hali gollar o'rniga ham eng chiroyli gol bilan yakunlanadi-yu. Yakunlasa to'g'ri bo'ladi. Qadrli muxlislar, assist ko'rsatuv poyoniga yetdi. Bilmayman qancha bo'lib ketdi, lekin menimcha mazmunli suhbat bo'ldi. Agar mazmunli suhbat bo'ldi deb hisoblagan bo'lsanglar, like bosib qo'yasizlar. Ko'rishguncha.